Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli fidoyilar ikramniki Qur'ondan nazar programmasining ko'rmanlari hammanglarniki mushu vaqti va bugungi vaqti har vaqt xayrli bo'lsin inshaalloh. Assalomu alaykum ustoz, qanday ahvolar, yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr. O'zlaricha o'ta jiman to'ldimi? Yaxshi. Rahmatjon qarindishimiz tinchlik, omonlik kim. Bugun endi Qur'ondan nazar programmasininki 93-chi qismiga keldik ustoz. Buningda shu Qur'onning nozil qilinish maqsadi to'g'riliq bir so'zlab bersalar. Buningda hamda inson o'z irodasi bilan yaxshi yomonni farq etgudek aqlga ega qilingan ekan. Nima uchun yana Qur'on, ya'ni vahiy tushirildi? Uning nozil qilinishiga maqsad, g'oyasi nima? Bu vaqtda sizlar bilan Qur'on manbalik din borasida Qur'ondan nazar tashlasak, buning javobini qandoq bilamiz ustoz? Qani marhamat. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylariga hurmatli qarindoshlar, hammanglarga har vaqt xayrli bo'lsin. Abdulaziz qarindishimiz degandek Qur'on nazar programmamizniki 94-chi qismi bu, 93mi? 93-chi qismiga keldik. Endi asta-asta buning o'zini 100-chi qismiga ulashtira olamizmi-ki, ashunday qilib bu programmani oxirlashtirishni niyat turyapmiz inshaalloh. Oxirsida bir boshqa savollar tushunsa. Endi bugungi bu Qur'ondan nazar programmamizniki Qur'onning nozil qilinish maqsadi degan o'zi shu masala ustida biroz to'xtalamiz. Hozir Abdulaziz qarindishimiz degandek, insonlar Alloh taolo aql tafakkur bir to'g'ri xatoni paqadek bir narsa bergan bo'lsa-mu, lekin yana uning ustiga Qur'oni Karim tushirish nima uchun tushirdi buning o'zini degandek mundaq o'zi bir savollar bor. Buning o'zini hali o'qigan odamlarmi so'raydi. Misol meniki esimda qolishicha mush Abdulazizniki Turkiyadagi uyida bir mehmon bo'lib o'tirgan vaqtda bir qarindishimiz kirib buni o'zini nimishqa kofirlar uchun hidoyat demay, muttaqilar uchun hidoyat dedi deb bir savolni so'ragan esimda bor. To'g'rimi yoki? Bir Misrda qancha dedi 10 yilmi 15 yilmi o'qigan bir qarindishimizdan so'ragan savol edi. Shu vaqtda bergan javobimiz qandaq bir inson qaysi yo'lda mangmoqchi bo'lsa, shu yo'lga yetaklaydigan bir yetakchi bir nimaning o'zini, nizomnomani qo'lga olish kerak. Shu nizomnoma qarab mangsa, shu yo'lga mangalaydi endi. Misol, shu vaqtda misol keltirgan yerim bir odam sotsializm o'zi yo'lida mangama desa, sotsializm nizomnomasining o'zini elib, shuningdan nima ishni qilsa sotsialistik bir yo'lda mangan bo'ladi ekan. Ashuna o'zi o'rganib shu yo'lchi mangan vaqtida o sotsialistik bir yo'lda mangan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash bir odam to'g'ri yo'lda mangama, ya'ni Alloh ko'rsatgan yo'lda mangama desa, aqlni ishiltishli yetmaydi. Chunki dunyoda nurg'un insonlar bor, nihoyat yaxshi kallasi ishlaydi. Ammo u ishlagan bilan uniki nurg'un narsalarni jamiyat bo'layotgan mundaq narsalar qarab, insonlar bir narsani bir yomon ishning o'zini ko'raversa, u normallikqa aylanib qoladi insonga. Misol hozirgi vaqtda Yevropada o'xshash jinsliklarni to'y qilishga qonun jihatdan yo'l qo'yiliq. Nima uchun degan vaqtda bu narsaning o'zi uzun muddat bu davlatning qonunidan o'tmay, insonlarning kallasidan o'tmay yurilavergan. Endi keyin u odamni aynib, ashundaq o'zi yashash avjab ketgandan keyin u narsa davlatning o'zida bir odam yana bir odamniki shaxsiy hayotiga kirishga bo'lmaydi, uni ayblashga bo'lmaydi degandek nurg'unlagan prinsiplar bo'lgandan keyin, cheklimlar bo'lgandan keyin andaki uningga yo'l qo'yish qatoridagi bo'ldi bular o'zaro to'y qilib birga yashasa bo'laverdi deganga o'xshash mundaq o'zi qonunlarni chiqariqlik misolda. Bumi hamda insonlarniki aqli ishlab ba'zi yerlarga kelgan vaqtida
bek nemenin özüne dairini kengaytib ötüp, u yerge yomon narsalarmi, aql doirasida yomon narsalarmi kirib qolishga sabab bo'lganligini ko'rsatdi. Shuning uchun Alloh taolo bu yerda aqlni ishlatsa, lekin u aqlni mushu doirada ishlatsan to'g'ri bo'ladi. Uning sirtiga chiqarsang, u vaqtda u aql yomon narsani u yaxshi narsaga aylantirib qo'ygan narsa bo'ladi. Misol, uranium uning o'zini bir metal qatorida ishlatishga bo'ldi. Ammo uni atom bombası yasab turib, bunun o'zini beshiga kallini bak ishlatib ketib, insoniyatniki yoki tabiatniki beshiga etib, tabiat dunyosiga, insoniyatga o'zi ziyon yetkazadigan holatga yetsa, u vaqtdagi o ishlagan aql ziyon narsaga ishlagan bo'ldi misolda. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda Alloh taolo Qur'onda hudud deb o'tganda shu to'g'riliq to'xtaldik. Hudud deydi, chegara degan gap ham bizniki nimamizda har narsaniki eng oxirgi chekining o'zini belgilab qo'ydik. Shu chekdan eshib ketgan vaqtda u narsa yaxshilikdan yomonlikqa qarab mangadi. Misol, uyda bir sapliqda o'z say qurayotgan bo'lsak, sayni qurib qilyapmiz, u toza yaxshi qurilib bo'ldi. Shu yaxshi qurilib bo'lgan vaqtda to'xtatishimiz lozim. Ham uni yana qayta qurilib versak, u kuyib ketadi misolda. Xuddi shunga o'xshash hamda u aqlmi ayndaq o'zi to'g'ri narsaga ishlatsak, u ishlaydi. Ammo uni ishiltib versak, uningdagi xato narsaniki ichiga kirib, uning o'zini faqat o'ziga foydaliq, boshqa insonlarga ziyonliq yoki bo'lmaydi vaqt kelsa o'ziga ziyonliq, shunday bir holatga yetganmi, u inson his qilib bo'lolmay, uningdagi uni foydaliq bir narsaning ichiga akirib olgan bunda holat shakllangan gap. Shuning uchun Alloh taolo bu yerda Qur'oni Karimni tushirishdagi birdan bir maqsad nima degan vaqtda insonni aqlni ishiltish, tafakkur qilishga buyurish bilan birga u aql tafakkurning o'zini kontrol qilib turgan bir chek-chegaraning o'zini belgilash uchun Alloh taolo bu Qur'oni Karimni tushirgan. Aqlingni ishlat, ammo u shu foydali bo'lgan muddatkichlik ishlatsan, foydali bo'lgan bir chegara doirasida ishlatsan bo'ladi. Va lekin uni shu chegaradan halqib ketgan vaqtingda u aqling o'zanga ziyon aqlingniki o'zanga ziyon yetkazadigan bunday holat shakllandi. Hozir masalan sunniy aql deymiz. Sunniy aqldan hozir buni insonlar ishlatyapti. Bir zamonlar kelgan vaqtda ashunda o'zi u millionlagan olimlarniki aqlniki javhirining o'zini u narsa qachilab olgandan keyin u narsa keyingi vaqtda insoniyatga jo'gatmay, insoniyatga o'zi ziyonli bir narsani qilib qolarmi degan andishimi hozirgi vaqtda mavjud misol. Buni shu yaxshi kontrol qilinmasa, u insonlarga ziyon yetkazishi mumkin. Xuddi atomga o'xshash, uning o'zini elektr stansiyasi qurib, insoniyatniki foydasi uchun ishlasa bo'ldi. Lekin u portlab ketgan vaqtida, atom elektr stansiyasi portlab ketgan vaqtida nurg'unlagan yerga ziyon yetkazgan gap. Bu kontroldan chiqqan vaqtda unda bo'lgan gap. Xuddi shunga o'xshash Qur'onda Alloh taolo aqlingni ishlatinglar, tafakkur qilinglar, oq-ko'k degan nurg'unlagan o'zi oqibatni o'ylanglar degan nurg'un sohada buyruqlarni beriklik. Hamda o nurg'un odam deydi, biz aqlimizni ishlatib, andaq qilamiz, mandaq qilamiz, to'g'ri yo'lni tepib ketamiz, oq-ko'k deydigan bunday insonlar bor. To'g'ri yo'lni tepib ketadi. Lekin u chekdan eshib ketgan vaqtida u to'g'ri yo'l, xato yo'lmi to'g'ri yo'ldek ko'rinib. Misolda, bundaq bir odatda shu to'plarni nima qilyapti-ku? Aroq ishmal degan bir ibora yo'q. U yerda o'zi yaqinlashmang degan ibora bor. Uning uchun o'zi ichsi bo'ldi degandek o'zi ichsi bo'ldi. Faqat masqidek darajada ishmisli bo'ldi degandek shunday nurg'unlagan shunday fatvolarni kirdirib o'ziga o'zi anidan tafakkur qilib topgan narsa qatorida endi bunday nima qildi endi. Shuning uchun bu yerda Qur'oni Karimniki nozil qilinish maqsadi degan vaqtda her narsaning chekini belgilash. Masalan, inson haqlari degan vaqtda insonniki rost haq huquqlari bor. Endi bir doiraga kelgichilik. Misol, meniki so'z qilish erkinligim bor, so'z qilish huquqim bor. Ammo o so'z qilishim
Nega vaqachilik degan vaqtda o'zimniki doirasida so'z qilish haqqim, huquqim bor va u qachoniki boshqalarniki so'zni qilish, boshqalarniki g'aybatini qilish, boshqalarga bo'hton chaplash, u meni og'zimdan chiqargan gap bo'lgandan keyin, o'sha doiraga o'tgan vaqtda u o'zi va man yata'adda hududallohi faqat zalama nafsi degan oyat bo'yicha Alloh taolo belgilagan so'z qilish huquqi doirasidan o'zi o'tib ketgan bo'ldi. Shu vaqtda o'zimga va boshqalarga zulm keltiradigan bunday bir narsa bo'ldi. Shuning uchun bu yerda Qur'oni Karimning o'zini Alloh taolo bu halqi nimadimi oyatlarning o'zidimi Qur'onni biz sizlarniki ehtiyojinglar bor. Mushu Qur'on bo'lmasa, sizning kallanglar faqat ishlamaydi. Shuning uchun buni tushundik deb unda Qur'oni Karim bunda bir oyat yo'q. Va Qur'onda nima degan vaqtda Qur'oni Karimni in'om qilgan qatorida oyat bor. Masalan, Sura Fatihada an'amta alayhim deydi. An'amta alayhim deganning o'zi in'om. In'om deganning o'zi masalan meniki bir odamniki 5 tangisiga ehtiyojim yo'q. Mening bolalarimning 5 tanga ehtiyoji yo'q, lekin heyitlarda bizniki alog'inda kelgan vaqtda bolalarimga 5 tanga 10 tangadan heyitlik deb o'zi berdi. Hadiya qatorida yoki heyitlik qatorida berdi. Men bu haqniki uyga olgan vaqtda haqning bolalarga 5 tanga 10 tangadan berma, misolda. Shu vaqtda bu nima bo'ldi desa, bizning ehtiyojimiz yo'q bo'lsa-mu, uning o'zini berish, bagardagi undan foydalanish. Misolda, bunda shuning uchun in'om deganning o'zi seniki baribir mushu narsaga ehtiyojing bo'ladi bir vaqtda. Ehtiyojing bo'lgan vaqtda shu ehtiyojingni o'zi joyida o'rindash uchun mushu narsani foydalansang, seniki aqlingni texmbek joyida o'zi ishlatgan bo'lsa degan maqsadda Alloh taolo Qur'oni Karimni tushunishlik va tushunishdagi maqsadning o'zini bayon qilib, tushunish usulining o'zini bayon qilib, alohida in'om qatorida insonlarning aqliniki ustida yana bir o'zi insonlarga texmbek yaxshi bir yo'l ko'rsatadigan bir usul yoki yo'l nimani o'zi tafakkur qilish, tadabbur qilish, aqlni ishiltish usullarining o'zini o'rgatish maqsadida Alloh taolo Qur'oni Karimning o'zini tushunishlik. Hem bunu da nurgulluğun özü prinsiplarını oturup koydu Allah Teala misalda Kur'an-ı Kerim'de. Düşürüşteki maksat neymi diye vakıda birinci insanlarınki aklını özgümü ziya etmeydiğen, özgün faydalık ve başka insanların faydalık bir dairede tutup duruş için bu Kur'an-ı Kerim düşürgen olsa ikinci bir taraftan o Kur'an-ı Kerim'deki prinsipler arkalık özüneki dünya ve ahiretlik yani nurgulluğun işlerinin özünü doğru kılış. Doğru kılış deganlikning o'zi o'ziga foydali emas, o'ziga ham foydali, boshqa insonlarga ham foydali. Hech bo'lmaganda boshqa insonlarga ziyon yetmaydigan darajada o'zi qilish o ishning o'zini. Ya'ni bir ish qildim deb o'ziga foyda yetkazish, o'zini foydalash emas, o'zi foyda olgandan sirtida boshqalarni foydalash lozim. Agar o'zi eng to'van darajaga tushgan vaqtda buni o'zi foyda olgan taqdirdami boshqalarga ziyon yetmaydigan darajaga akilish. Bu o'zi eng to'van darajasi bu bo'ladi. Mana bu holatda o'zi Qur'oni Karimni o'zini kontrol qilishni va qilgan ish harakatlarini va tafakkur, tadabburlarning o'zini va aqlning o'zini mana shunday o'zi ishiltishga Alloh taolo buni o'zi prinsiplarni belgilaylik. İnsanlar aqlni mana shu prinsiplar bo'yicha ishlasa bo'ladi. Shuning uchun Qur'oni Karimda g'ayvat qilmanglar, bo'hton chaplamanglar, boshqalarni haqoratlamanglar, boshqalarniki o'z e'tiqodiy masalalarga kirmanglar deyishning butun sabablari nima degan vaqtda o'zingizki doirasizdagi ishni qil va boshqalarga ziyon yetkazadigan doirada bundaq tasavvur qilish va u doirada fikr qilish va fikr qildim deb boshqalarga ozor beradigan bundaq ishlarni qilish buni xato ekanligining o'zini bayon qildi. Endi bu Qur'oni Karimniki nozil qilinishniki yana bir maqsadi nima degan vaqtda insonlarniki o'zi insonlarni oqartish deymiz bizda. Ya'ni ilmiy dunyo bilan, ya'ni insonlarning dunyosini bir ilmiy bir dunyoga aylantirish. Ya'ni hamma odam bir narsani bilish
va u narsani to'g'ri qilish, bilim orqali to'g'ri qilish maqsadi Qur'oni Karimning o'zini bundaq bayon qilgan, bundaq tushunganligini. Buning uchun Qur'oni Karimning birinchi tushgan oyatining o'zidami, mush Alaq surasining o'zida Estağfirullah, İqra bismi rabbikellezi halaq, halaqal insana min alaq, İqra ve rabbukel ekremullezi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam degan shu 5 oyatning o'zida mana shunning o'zini bayon qildi. Hem bu yerda ikki xil narsani bayon qildi Qur'on shu 5 oyatda. Shu birinchi oyatning o'zida Iqra bismi rabbikellezi halaq degan oyatning o'zi o'qi degan ma'noni bildirdi. Hem de bizniki nurg'un o'zi kishilarimiz bu o'qishga nihoyat bir ahamiyat berdi. U nihoyat yaxshi bir ish. Oxirsida allamal bil qalam allamal inson ma lam ya'lam deb o'zi xuloslaydi Alloh taolo. Bu nimani bildirdi degan vaqtda o'qishdan bilishni maqsad qildi. O'qishdan faqat o'qib qo'yish maqsad emas. Ya'ni bir kitobni masalan vat u boshni bu boshqa u kitob nim bo'z shuning o'zini yodlab, esida saqlab bundaq qilish emas. U bir kitobni o'qigandan keyin uning to'g'ri xatosini payqatish va to'g'risining o'ziga amal qilish, boshqa insonlarga yetkazish va xatosining o'zini xato deb boshqa insonlarga xato yerining o'zini bildirish. Bu o'zi bayon qilindi. Ya'ni o'zi kalla ishlamaygandek bir odam yezib qo'ygan, o palon olim, palon doktor, doçent doktor deb yo'g'on qalpig'a bir odam yezib qo'ysa, uni hech qanday o'zi bir xatolik yo'qdek. Bundaq o'zi his qilish bu insonga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu yerda faqat xatolik yo'q narsa ilohiy kitoblar, ya'ni Qur'oni Karim. Boshqa o'zi kitoblarniki hech birisida xatolik yo'q deyishga qat'iy bo'lmaydi. Uning uchun o'zi uning to'g'risi va xatosi va uning uchun o'zi uni o'qigan vaqtida to'g'risining o'zidan foydalanish, xatosining o'zini ama xato deyish. To'g'rining o'zini nurg'un insonlar va bizniki yana bizning aramizdan bor, bizning shu Uyg'urlarning orasida va boshqa millatdan bor bu narsa o'zining manfaatiga to'g'ri kelganning o'zini to'g'ri, manfaatiga to'g'ri kelmaganni xato degan bundaq narsalar bor. Bu o'zi aqlning tarozisiga to'g'ri kelmaydi. Yani u bizniki manfaatimiz to'g'ri kelsin, to'g'ri kelmasin, to'g'risi to'g'ri, xatosi xato. Bundaq o'zi nima qilish lozim, uni yakun chiqarish lozim. Asla uning o'zining manfaati bilan, o'zining e'tiqodi bilan, o'zining madaniyati bilan bundaq selishtirish orqali ashunga to'g'ri keldi-ki, bu to'g'ri deyishga qat'iy bo'lmaydi, ya'ni. Ya, kapanmayla. Agep, mesela şu Kur'an'dan başka hazireliki Kur'an'ın içinde, ilahi kitapların içinde hemmesi toğra dep işte nima qilimiz-gam Allah bizni xatoga başlamaydı. To'g'ri yo'l. Nima qilish uchun, ko'z supurish uchun nima qilamiz, shundaq-ku. Uning ichida lekin xato dishib ketganlarning qanday xatolashganligi to'g'riliq ash xato nimalarni ko'z supurish uchun ash narsalarni bor masalan, shundaymi? Albatta. Shuni demak qistilmoqchidim. Endi bu ilahiy kitob degan vaqtida, misol shu kitobning originalini nima qilamiz biz endi originalni maqsad qilib deyapmiz. Ammo masalan Tevratni misol qilgan vaqtida Tevratning originali Qur'oni Karim tasdiqlagan bir nusxa degan gap. Alloh taoladan nozil qilingan. Ham uniki misol sharisi va Talmud deydigan. Hozir u 66 parcha kitob hamda yomon cho'ng bir kitoblar hamda u. Ham o 66 parcha kitobniki hammasining o'zini bu yerda nima qilgan vaqtida o sharisining o'zini hamda Talmudning o'zi o sharisi desak, sharisining hammasi yana to'g'ri deyishga bo'lmaydi. Misol bizniki Qur'oni Karimniki shariyasida misol shariy deganimizda tafsirlar deymiz arabcha. O tafsirlarning o'zi Qozi Bayzaviy deymiz, shu tafsir Jalolayn, Kamolayn deymiz, Safat tafsir deymiz. Nurg'ulg'an misolda shunday tafsirlar bor. O tafsirning ichiga yozib qo'yganning hammasi yana to'g'ri bo'lmaydi yani bu yerda. Nima degan vaqtda u odam uning o'zini rasmiy shu Alloh taolo shu yerda maqsad qilib tushirgan oyatniki umum maqsadning o'zini aniq o'zi ifodalay oldimi?
Yani bu yerda nihoyat cho'ng bir farq bor. Chunki ilohiy bir so'zning o'zi bilan so'zni insoniy bir aql bilan ifodalash biroz qiyin to'xtaydi misol. Nurg'un yerlari kamtik bo'ladi. Chunki u odamning saviyasi Allohning saviyasi bilan o'xshash bo'lmagandan keyin u yerning ifodalash nimasi to'van bo'ladi. Shuning uchun bu yerda ba'zan oyatniki bir yo ikki yo uch taraflarning o'zini tasvirlab o sharhlab bera olgan bilan uning hamma taraflarining o'zini to'liq o'zi sharhlab berish bir odamni qo'ldan ba'zi oyatlarni sharhlab berish kasimi, ya'ni nurg'un oyatlarning o'zini undaq mukammal holatda sharhlab berishga nemisi yetmaydigan gap. Shuning uchun bizniki shu tafsir borisi to'xtalgan vaqtimizda yoki o tarjim Qur'on haqida to'xtalgan vaqtimizda deganimiz tarjim Qur'onlarniki hozir 4-5 tak tarjima chiqdi. O tarjim Qur'onlarniki hammasining o'zini o'qib chiqish bu nihoyat muhim bir narsa. Nima uchun degan vaqtda shu tarjim qilgan olimlarimizniki birisi bir oyatni bir xil tarjim qilgan bo'lsa, yana bir xil tarjim qilish orqali u oyatniki har xil yuzining o'zini har xil tarafga bo'lgan ma'nosini ifodalaydigan yoki ba'zan tarjimalarda ba'zi oyatlarni xato tarjim qilingan yerlarim bor misolda. Buning o'zini boshqa tarjimalarni o'qigan vaqtda shu yerda xatolikning o'zini bilib oladigan gap. U yerda u xato bir tal oyat xato tarjim qilinsa, u tarjim qiluvchi odamning o'zini tillab haqoratlashga hech qanday hojat yo'q. Aql bo'lgandan keyin u yerda boshqa tarjimalarni o'qish orqali shu yerdagi xatolikning o'zini mana maya xato ekan, aslida bu mandaq ekan deb tuzitib olsak bo'laverdi. Yani bu yerdagi narsa nima degan vaqtda bizning demoqchi bo'lganimiz insonni inson o'rnida ko'rib, inson o'zini to'g'ri va xato ish qilishi bilan inson. Asla u 100% ish qilolmaydigan bir maxluq ekanligini bilgan vaqtimizda uni xatoligini ko'rgan vaqtda mana to'xta insonlikda bu xatolik bo'ladi. Hattoki nurg'un payg'ambarlarning o'zi Qur'oni Karimda zikr qilingan payg'ambarlarning nurg'unlari ba'zi ishni qilganlik haqida to'g'ri ish qildi deb o'zi unga baho berilgan bo'lsa, nurg'un yerlarda uni xatoligini yuziga selib ayiblangan yerlari bor. Demakki, payg'ambar bo'lsa-mu, u bir inson bo'lganligi uchun u xatolik o'tkazganligi odatdagi boshqa insonlarning xatolik o'tkazganligini, ya'ni xatoligi bilan u inson bo'lganligini his qila olamiz degan gap. Shuning uchun bu yerda birisini ayiblash o muhim narsa emas. Uniki o'zi qilgan ishidagi xato yerini topgan vaqtda jasanmay u yerda ma xato ekan, buni to'g'risi ma ekan deb o'zimizni to'g'rilasak, shu vaqtda yaxshi bo'lgan bo'ldi. Ya'ni Qur'oni Karimdagi maqsad bu, ya'ni insonlar o'ziniki qilgan ishining o'zini Qur'oni Karimdagi prinsiplarga selish orqali uniki to'g'ri xatoligining o'zini, qilayotgan ishi, qilayotgan gap so'zlari, adab axloqlari, misolda e'tiqodlardan tortib hammasining o'zini Qur'oni Karimdagi mantiqlari, Qur'oni Karimdagi o'z prinsiplarga selish orqali uni to'g'rilab olish uchun Alloh taolo Qur'oni Karimni tushirganligini bayon qiladi misol. Shuning uchun bu yerda e'tiqodni talishib, o mazhab on debdi, ma mazhab man debdi deb bu yerda mazhabni bazoga selib, paloni olim onda deb bu yerda boshqa olimlarni tillab haqorat qilish hech qanday hojat yo'q. Qanday qilamiz u vaqtda deganda, biz shu o'zimizniki shu e'tiqodining o'zini Qur'oni Karim ko'rsatgan e'tiqod qilib solamiz. Saga vaqtida biz to'g'ri e'tiqod ekanmizmi yo xatoda turibdikmi? Shu yerda Qur'oni Karim o'zimizga shundaqla o'zi yo'lning o'zini ochiqlab bizga ko'rsatib qo'ydi. Shu vaqtda biz o'zimizniki e'tiqodning xato yo to'g'riligini, qilayotgan ibodatimizni Qur'on solgan vaqtda o ibodatni Qur'oni Karim ko'rsatgan shaklda qilibdikmi yoki uni to'g'ri Qur'on ko'rsatgan shaklda qilmabdikmi? Misol, hamma narsa shu Qur'oni Karimda bo'lgandan keyin ashunga selish orqali uni o'zini biz o'zi nim qilsak, jin qilsak yoki o'zimizniki shu narsani to'g'rilasak, u vaqtda to'g'ri bo'lgan bo'ldi. Ya'ni Qur'oni Karimni tushirish, Qur'oni Karimniki nozil qilinishniki eng muhim sabablari mana shu sabablar hamda. Her bir inson o'zini taroziga selish uchun tarozi nima degan vaqtda Qur'oni Karim. Qur'oni Karimning tarozisiga selib,
özünün gap sözleri, edep ahlakları, itiqadları, iş hareketlerinden tartip hamma narsani mengishtirishig'ichida kiyim kechak kiyishdan tartip hamma narsaning o'zini shu Qur'oni Karimga sag'a vaqtida o odam o'zining to'g'ri qilganlik yo xato qilganligining o'zini shu yerda his qila oladi. Uningdan keyin o'zi xato qilib qolgan bo'lsa, shu Qur'oni Karimda ko'rsatgandan keyin, ha to'g'ri, mening o'zim men xato qilibman. O vaqtda men mening o'zini mandaq qilsam bo'g'day deb, shuni qarta o'zini o'ngishsa, u Alloh ko'rsatgan yo'lga kirgan bo'ldi o vaqtda odam. Qur'onda mandaqga hamda unda bo'lgan bil bu degan mandaq degan gap bo'lgan emasmi deb uni kechdi ma'niyati o'lib misol o'sha Qur'on degan ximor to'g'riliq shunda bir talash tortishib ketdi mezgil. Ximor degan parda degan gapga deb shunda bir bazoq sep ketdi. Uning o'zi yog'liq chigis degan gap chiqmaydi ekan. Deb o'tirib shunda o'z yog'liqni evaqib ketdi nurg'un odamniki. Aşında puçaklaşıp berdi insanlar. Bunda işki hech qanday kerak yo'q. Ximar deganning o'zini odat misol keltiryapmiz-da. Bu arablar shu ximar degan narsani nimaga ishlatdi ekan? Misol. Shuning o'zini nima qilsak tepildi. Ximarning lug'at ma'nosi seleb, undan keyin uni urf-odat ishlatilgan qismiga solmagandan keyin bu yerda hech qanday narsa foyda chiqmaydi misol. İşdan desa uning o'zini masalan arabniki lug'atiga solsa u boshqa bir ma'nomi chiqadi. Bu yerda uni sebep andiki ishdan degan beshiq yeydigan narsa emasmi u deb ma'niyat o'chiramdi vaqtida. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, u lug'atni ashta qo'ygan bilan uni shu millat o'zining tilida andaq ifodalab kelgan bilan uni urf odatda, ya'ni jamiyatda qanday ishlatadi. U yerga solgandan keyin u narsaniki men deb hamma narsa chiqadi. Shuning uchun biz davomli deydiganimiz nima desa, Qur'oni Karimdagi har bir prinsipni yoki har bir oyatni tarjima qilgan vaqtida u oyatni jamiyatga tarjima qildirish kerak. Jamiyatga tarjima qildirish kerak. U yerda kallangni ichiga tiqib olib, kesh uni lug'at ma'nosi, tamom, lug'at ma'nosini bilish kerak ammo. O kesh beshingni ichiga tiqib olib, uning o'zini shundoq nima qilib, o hech kim tushunmaydigan bir narsaga opirib qo'ysang, u vaqtda u o'zingni tushunolmaysa, o'zing amal qilolmaysa, dunyoda hech qanday inson amal qilolmaydigan bir mavhum bir narsaga aylanib qoladi. Shuning uchun bu insonlikni tushungan, insonlar amal qila oladigan, insonlar bila oladigan bir shaklda tushungan bir kitob bo'lgandan keyin u insonlar amal qila oladigan bir darajada uning o'zini tushunish lozim va shu darajada uningga amal qiladigan bir holatda o'zimiz qanday qilsak shunga amal qilgan bo'ldik ekanmiz. Bunda holatda tushuncha hosil qila olsak, u vaqtda Qur'oni Karimdagi bizga tushirilgan maqsadning o'zini biz amalga oshirgan bo'lamiz yani. Yani o'zi Maide suresidagi 16-oyatida Alloh taolo Qur'oni Karimningki tushirilish maqsadini bayon qilib, yahdi bihillahu man ittaba'a rizvanahu subula salam ve yukhrijuhum minez zulumat ilen nur bi iznihi ve yehdihim ila sıratın mustaqim degan muş ayetning o'zidimi Qur'oni Karimniki tushirilishini maqsadi yuqorqi oyatniki bilan yani o'xshashla insonlarni to'g'ri yo'lga yetaklash maqsad. Yani o'zi aqlimizdan o'tgan narsaning hammasini to'g'ri deb tushunish bu to'g'ri narsa emas. U balkim o'zimizniki aqli qarta to'g'ri deb his qilayotganimiz. Ammo jamoatning orasiga chiqib, mana mush narsaning o'zini men to'g'ri deb o'ylayman degan vaqtda nurg'un jamoatning o'zi uning qarshi chiqirgan bunday ishlar bo'ldi. Nima uchun degan vaqtda o insonlarning kallasidan o'tmaydi. Chunki boshqa insonlarga zarar beradigan yoki jamiyatniki intizomiga yoki o'zi insonlarning yuz obro'yiga unda nim beradigan zarar beradigan bundaq holatda bir narsa bo'lib chiqadi. Shuning uchun u narsa u Qur'oni Karimdagi tushirilish g'oyasiga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda Qur'oni Karimdagi boy degan o'xshash tushirilishdagi sabab o'zi uchun va jamiyat uchun tamoman foydali bo'lgan bir yo'lni tepish. Eng to'van chek u narsa o'zi uchunmi va jamiyat uchunmi ziyon bo'lmaydigan bir mubah holatdagi bir yo'l. Eng to'van cheki bundaq holatda bo'lish lozim. Bo'lmasa u ziyonli tarafiga o'tgandan keyin u Qur'oni Karimdagi g'oyasiga
to'g'ri kelmaydigan bir narsa bo'ldi degan gap. Shuning uchun bu yerda Qur'oni Karimniki nozil qilinishdagi maqsadlarini biz halqi mundaqlı bir hikoya aytib qo'ygan Musa alayhissalom, İsa alayhissalomning hikoyasini mundaqlı insonlarga anlatib qo'ygan bir kitob holatida tushunmasdan uning ichidagi prinsiplarni bilgan vaqtimizda biz o'zimizni qandoq yo'lga yetaklash uchun o'zimiz texnik to'g'ri yo'lda menish uchun Qur'ondan qandoq foydalanishni o'zida bila olamiz degan gap. Qur'onniki yana bir maqsadi nima degan vaqtida ixtilofning o'zini oxirlashtirish, ya'ni bir jamiyatda e'tiqodiy ixtilof, ya'ni e'tiqodiy o'zi bo'lgunchilik va jinsi, masalan, ayol o'tirisidagi farq, masalan, nimalqi bir-birisining orasidagi bunday farqlarni amaldan qoldirish bu Qur'oni Karimniki yana bir o'zi g'oyasi. Misol, Qur'oni Karimda dini ayrımchilikni o'zi Qur'oni Karim birinchi darajada amaldan qoldirgan bir kitob. Ya'ni dini degan e'tiqodiy ayrımchilik. Ya'ni bir jamiyatda mayli 100 xil e'tiqod bo'lsin. Masalan, Londonni misolga olsak, Londonning o'zida tungun bir yerda ko'rib qoldim. 170 demdi, 180 xildan, şunu 180 xildan jiqaraq andaq e'tiqodiy nimalar borki. Musulmonning ichida 70-80, hatto 100 e'tiqod bor-da. Qolgan buddist deymiz, Yahud Nasaralarning deymiz, ashundaq hamma millatning orasidagi dini, ko'z qarash va uni har xil mazhablar hammani hisob qilgan vaqtda 190 200 dan boshlangan o'shaydi ashundaq o'zi uşaq-tuşaq ashundaq bo'linishlar bor misolda. Endi bu bo'linishning o'zini hal qilish insonlarning qo'lidan kelmaydigan ish endi. E'tiqodiy bo'lgunchilikni insonlar o'zaro hal qila olmaydi endi. Bir odam maxsus o'zi bir millat hammasi islom diniga e'tiqod qilgan vaqtidami uniki ko'nglida har insonning ko'nglida yana bir insonnikiga o'xshamaydigan farqli bir yeri bo'ldi. Shuning uchun bu yerda e'tiqodiy ko'z qarash hech bir zaman 100% bir-biriga o'xshaydigan holatda bundaq o'zi bo'lish aslo mumkin emas. Shuning uchun bu Qur'oni Karim e'tiqodiy ko'z qarashining o'zida har odamniki e'tiqodi o'ziga, boshqa insonlarning e'tiqodiga hujum qilish yoki boshqa insonlarning e'tiqodini kamsitish yoki e'tiqod sababli dushmanlik paydo qilish tamamen xato deb shu o'zi e'tiqodiy orliqdagi o'zi e'tiqodiy ayrimchilikning o'zini Alloh taolo bu yerda hamma odamning o'zining ish qatorida bir-birisining e'tiqodi sababli dushmanlashmaslikka Alloh taolo buyruqliq. Masalan, shu Kafirun surasida lakum dinukum valiyatun xulosasi, shu qul ya ayyuhal kafirunning oxiriga chiqib qolgan vaqtida mushuning hammasi nimani bildirdi degan vaqtida bir jamiyatda nurg'un e'tiqoddagi yoki nurg'un mazhabdagi insonlar bir jamiyat yashaymiz degan vaqtida qanday qilish kerak? Qur'on ashunga insonlarga yo'l ko'rsatib, hamma e'tiqoddagi insonlar o'zlarining e'tiqodi o'zamga, men boshqa insonlarning e'tiqodi bilan ishim yo'q deb degan vaqtida har inson yana bir insonniki nimasini diniy e'tiqod, urf-odat, nas-keraklarni hurmat qilish, ya'ni har inson yana bir insonning o'zaro bir-birisiniki e'tiqod, har sohadagi ishlarning o'zini hurmat qilish shart bilan yashagan vaqtida inoq yashay oladiganlikni Alloh taolo bilganligi uchun Qur'oni Karim nima deb bayon qildi desa, lakum dinukum valiyadin. Ya'ni diniy sohada e'tiqodiy farq sababidan insonlar dushmanlashishga bo'lmaydi. Shuning uchun har insonning e'tiqodi o'ziga deb qargan vaqtda bu e'tiqodiy masala hal bo'ldi. Ya'ni mana aytgan vaqtida shuning uchun bu halqi sen meningdek bo'lmasang yoki mening e'tiqodimga o'xshamasa, sen mening dushmanim deb qarashning o'zi Qur'oni Karim tamamen chekilgan bir qarash ekanligini Alloh taolo mana shu oyatda bayon qildi. Ya'ni diniy e'tiqod sohasida, men din sohasida u vaqtda so'zlamamdoq, bundaq o'zi gap qilgan insonlar bor. So'zlamamdoq u vaqtda deydi.
Elbette sözləyimiz. Yəni dinniki şu Qur'an-ı Kerim göstərən şəkildə onun özünü kişilərə bayan qılımız, sözləyimiz. Lakin bu sözləş bilan çəklindi. Amma onu biz sözlüdük. Mənim muşu toğra, amma muşunun kirməsən bo'lmaydi. Deb o başqa insanların özünü onun məcburlaş Qur'an-ı Kerimdə cinayət hesablandı. Yəni bunun qarta Sür Bəqərniki 256-cı ayətində La ikraha fid-din qad tabayyana rushdu minal g'ay degan mush oyatning o'zida dinda zo'rlash yo'q deydi. Söz her insan to'g'ri deb qarg'an narsani o'ttirg'i o'zining fikrini o'ttirib qo'yish huquqi va haqqi va. Ammo u haqqi ash o'ttirib qo'yish darajasiga berib to'xtaydi. Ammo u darajani o'tib ikkinchi bir insonning o'zini sen mushunda qaramaydi ekansan deb ayıplash yoki uni dushman tutish yoki uni majburlash bu Alloh taolo belgilagan hududdan halqib ketgan bo'ldi. Shu vaqtda o'zi bu jinoyat o'tkazgan bo'ldi. Shuning uchun bu iymon sohasida biz buningda bu haqda to'xtalgan, ya'ni bir odam iymon deganimiz o'zi ishonch, e'tiqod masalasi. İnsan nimaga ishonsa, ishini versin o'zining ishi. Ammo Qur'oni Karimda ishonish eng to'g'ri bo'lgan bir yava, u nima degan vaqt Allohga, malaiklarga, Allohning kitoblariga, payg'ambarlarga va oxiratga ishonish. Mushuning ishongan vaqtda u odam to'g'ri narsaga ishongan bo'ladi deb Qur'oni Karimda buning o'zini bayon qiliqliq va uniki dalil isbotlarini nima uchun ishonamiz degan vaqtda, chunki u koinotni yaratgan zot. Aşşu, sizler onunla işlensanglar, onunla özü aş ilah desanglar ve onunla ibadet kılsanglar, o en layık bulduğunu aşşu. Başka neslerge özü çokunup, o capa tartışıp işkanda hacet yok, o başka neslerge ibadet kılış erzigidek bir nesi emez. Dep, Kur'an-ı Kerim bizge şunu bayan kıldı. Yani insanlara itikadı erkelikini bergen bosu mu, lekin o yerdeki nesi nemilse, nimaga ishonsan ishon deb tashlab qo'ymay Alloh taolo to'g'risini o'zini ham o'ttirib qo'yib qo'yliq. Ya'ni ishonsanglar mana mush e'tiqodga ishonsanglar bo'ladi. Bu to'g'risi shu. Ammo mushningmi ishonsang o'zingning ishi, ishonmasang o'zingning ishi. Ammo bir odam mush e'tiqodga ishonib, uningdan keyin boshqa ishonmagan insonlarni ayiblash yoki uni haqorat qilish yoki uni dushman tutishga bo'lmaydi. Yani lakum dinukum veliyedin degan qoida bo'yicha yashash lozim. Sen bunu to'g'ri ekanligini jamoatga tashviq qilsang bo'ladi. Ammo u yerda tashviq qilishniki yuqorisiga ham chiqib, sen u qarshi tarafdagi insonlarga zaharni chechib u yerda ularni haqoratlashingga bo'lmaydi degan gap. Qur'oni Karim yana milliy ve cinsi kemsitishning o'zini nihoyatda qattiq o'zi ayiblaydi, ya'ni cheklaydi. Masalan, Hujurat surasining 11-oyatida Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qawmun an qawmin min qawmin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaykumuz zalimun degan mush oyatning o'zida nəhayət uçuq bayan qılıdı. Yəni bir millətin özünü məsxər qilishga bo'lmaydi. Bir millət məsələn, bir millətin mədəniyyəti, tili, örf-adəti, tamığı, hər xil nəslər, yəni bir millətniki oxşamaydı misal. Oxşamalıq səbəbi bilan yoki o tilga tetimallıq bir tamığını yeb, o tilga tetimay qilib, qasım oşunma nima bo'ldimi, ko'tarava bundaq millatning o'zida uni ayıplash, uni haqoratlashga bo'lmaydi. Chunki u narsa u millatning o'zi uchun qimmatlik. Misal biz tamog'imizni nihoyat yaxshi ko'ramiz. Puroqlarni ham endi u qadar o'zi yaxshi ko'ramiz. Lekin ba'zi insonlar bizning tamog'imizning purg'a vaqtida u nihoyat o'zi taskinib, nima purayotgan deydigan o'zi insonlar bor. Shuning uchun bu yerlik narsa nima desa, balki bizda bir gap bor. Qog'ning valisi o'ziga oq, kirpining valisi o'ziga yumshoq degan bir gap bor. Xuddi shunga o'xshash. Qog'i bilan oppoq, kirpi bilan yumshoq. Onun uchun o'zi har millatniki o'zining urf-odat, madaniyat, naskariyatlar o'ziga nihoyat yaxshi, go'zal.
Ama özlemning nəhayət yaxşı və gözəl deyə oturub başqa millətlərnikini eyiblash, kəmsitish, haqoratlash bu o'zi aqlsizlik yani. Sen özünki nemisniki o'zi urf-odat madaniyatining o'zini nəhayət hurmat qilib, shuni o'zi taraqqiy qildirib ketilive. Yani başqa insonlarga so'rish desang bo'laverdi. Bo'lmasa boshqa o'zi ortiqcha uningga o'zi uning bilan jadallashishga hech qanday hojat yo'q yani. Shuning uchun bu yerda Alloh taolo nima deydi desa, bir millat yana bir millatning o'zini masxar qilishga bo'lmaydi. Ikkinchisi Vala nisaun min nisain asa ayyakunna khayran minhunna. Bu mu aşının yatıdı? Yani özü ayallarının özünü məskər qılmasın. Bir-birini vala telmizu enfusakum vala tenabazu bil alqab. Bir-birini eyiblamanglar ve bir-birinlarının özünü alqı söküdügan. Yani alqı nima deymiz uning o'zini? Haqoratlaydigan. Haqoratlaydigan bundaq ishlarning o'zini qilmanglar. Uning laqamlarini qo'ymanglar. Halqi kichkina bir ishni qilib qo'ysa, uning halqi bir laqamni qo'yib bundaq qilmanglar. Deydi Alloh taolo. Va man lam yatub fa ulaykumuz zalimun deganning o'zi, ashundaq laqam qo'yib, kishilarning o'zini eyiplab qilgan odamlar shuni qilgandan keyin tövbe qilmasa Alloh taologa u o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ldi. Yani zalim qatorida bo'ldi. Zalim deganning o'zi bu yerda ikki xil tarafga mangadi. Biri o'ziga o'zi zulm qilgan, ikkinchisi esa qarshi tarafga zulm qilgan odam bo'ldi. Ya'ni men bir Uyg'ur millati turib, boshqa millatni ko'tarib va bu bir madaniyat olamdi degan vaqtda boshqa millatga zulm qilgan bo'lim yani. O zulm qilganlik o bir jinoyat hisoblandi. Jinoyat berib u odamning o'ziga zulm akildi misolda. Shuning uchun bu yerga narsa nima degan vaqtda özümüzge qimmatli bo'lgan narsa, u o'zimiz qimmatli. Her millatniki o'zining qimmatli narsasi var. Ama o qimmatli narsaning o'zini, meniki o'xshamaydigan deb o'tirib, buning o'zini biz eyiblash, uning o'zini haqoratlash, u qat'iy bo'lmaydi. Shuning uchun biz bundaq narsalarga ham diqqat qilishimiz lozim. Yani bu Qur'oni Karimniki tushirilishidagi yana bir maqsadi mana shu. Yani Qur'oni Karim asosan itiqodiy erkinlik, fikir erkinligi bergan bo'lsa-mu, lekin u itiqodiy erkinlikniki sababidan boshqa insonlar menga erkinlikni berdi deb o'tirib, u itiqodga nima? U itiqodga o'xshamaydigan odamdagi itiqodlarini bana qilib, uningga hujum qilishni to'sidi va o'ziga o'xshamaydigan boshqa millatlarniki urf-odat, madaniyatga qarta uning o'zini haqoratlab qilishning o'zini to'sidi. Shuning uchun bu yerdagi dunyoda inoq yashash uchun shu Alloh taolo shu yerda ikki xil, yani uch xil shartni qo'yiqliq. Uch xil shart nima degan vaqtida biri e'tiqodi nima? Yani e'tiqodi o'zi eyiblash, yani bir-birini e'tiqod jihatdan bir-birini eyiblaşni nim qilish, yo'qotish. İkincisi milli, yani bir davlatda mesela Angliyaning o'zida nurg'un millat yashaydi. Aşağıda o'zi millatchilik qildim deb o'tirib boshqa millatni haqoratlash, misol. Bundaq qilishning o'zini cheklaydi Alloh taolo. Yani birisi jinsi, yani erlar ayollardan, ayollar erdan bir-birini ustun ko'rish ishlarining o'zini Qur'oni Karim cheklaydi. Yani hammasi o'xshash. Inson insonlik nuqtasida hech qanday farq yo'q. Uning uchun u yerda nima degan vaqtda hammamiz bir inson sifatida bir-birimizga muomala qilishimiz, er deb ayollarga, ayol deb erlarga undaq qilib cho'ng ko'z tutgan o'zini bundaq ishlarniki bo'lishi bo'lmaydi misol. Ama o Türklarniki nemisini jiq ko'ramiz, ashning o'zida kechki analar mandaq deb kech analarni maqtab o'tirgan ashunday bir programmalar jiq. O yani o'zida tamam, o biz bir içimiz sıkılıp ketdi deyotgan gap emas bu. Lekin bu o analar ashunday bir go'zal, ashunday ulug' bir kishilar. Dadılar mı açtık bu yerdeki narsa? Abdurrahim heyetindeki bir naqsi var. Hamma adam anamlar dedi. Atlıları yok mu ki esler yani bir gibi var. Bir şiirisi var. Demek bu yerdeki narsa neyim o diye vakıda balığı mı aşında öğütüş lazım. Tampon tutuşmakta Her iki muvazenet. tarafın özüne o
Tengşep. Balının özüne öz tarafı tatip analarının özümü bala zada şu fakat meni yaxşı görgen buluş gerek degende mundaq okunmay atany söyle öş oldugan mundaq yol tutmay o diye atan bir gapni qilib qalsa nim deyse sen o atan o nima uchun sen bunu bunda gap qilsa ata olgan adamı bala anası doğru bir gap qilib qalsa nim deyse anan bu dep mundaq o'zi tang bir yo'lni tutib o'tirda tempo'ni saqlash lozim. Nurg'un yerda biz ko'ramiz buning o'zini. Ata adam bir ağız gek koysa, anası vatıldap, aşağıda sen ma balığı gek kıldın da oturup aşağıda öğünü beşik keydiğen ayında anılar var. Bu bombaydı. O balının özünü yoldan çıkırıp alıdı. Şunu keyin o atısının gepini köz neme halkı bir iş kandak köz gelmeydiğen boldu. Şunu olankin o bal diyen kişkin çoğun anık jog etmeydiğen nesi. Şunun için bu yerlik nesi neymi diye vaxtıda bir halkı bir aile doğruluk yapmadımız hem de. Ailede boğa vaxtının özdümü adı boğa adam 50 halatda aşı öğüneki bütün hak hukuklarda 50 buluş lazım. Bir ballını hakaret kıldırması lazım. Üzümü birbirisiyle naklim kılması lazım. Şunun için ballık açtak yolunu tutkan vaxtıda o ballı andaki ögün daya toxtaptı. Bu halkı ikisi okşaşmanız adı dep qaraydı. Şu halkı ballını ben benim dese 9 ay ben kosak götürdüm akılını hutun kişinin şundak yaratkan gap kosak götürmey neymiş kıldı endi. Yani imitidga yaratkan ekan imitmey kandak kıldı endi. O atısı imitanmaydı onun özüne misal imitgan näse bolmagan ekan. Şunda bolgan ekan bu yerda halkı imkan dairesi näselerini Allah Taala dep atıdı. Şu vaqtda men imitdim ben 9 ay kosak götürdüm akçı kökçü dep özünü uluqlamamak lazım. Ata olgan adamı men degenni öz andaq mandaq dep özü bütün padşah bolgandek o nimege ailege andaq bolması lazım. Şu vaqtda her iki taraf normal halatını saqlap mansa o ailedeki bütün ballarning hammasi normalligini saqlap öz işkelisi ballar biz üçün qimmatlik, ata-anamı ballar üçün qimmatlik, birisinin qimmatini bilip andaq özü oturhal halatda yaşap, güzel bir hayat özü barpo bolur degan gap. Aşında bomba vaxtı çoğdasa işke kız gapni qilib boğaz ya atı soğa adam öğün ep boğan vatıldap ya anı soğa adam öğün ep boğan boyunda oğa vaxtıda o ailede bir nima qalmaydı tem qalmaydı şunu alı öz aile tamamen bozulduğun gap. Şun Kur'an-ı Kerim nim deydi dese Kur'an-ı Kerim'de Er-ricalu kavvamuna alen nisa'i bima fezzelallahu ba'zahum ala ba'zin ve bima anfaqu min amwalihim fes-salihat qanitatun hafizatun lil gayb bima hafizallah degan ayetning özü ochiq bayon qildi. Aile qurishga salohiyatlik aile qurishga salohiyatlik ayol qanday bo'lganligini ash oyatda bayon qildi misol. Ailedeki hak-huquqqa to'liq hurmat qila oladigan, amal qila oladigan ayollarniki turmush qurishiga bo'ladi. Bu yerda bir öğünü tutkandan keyin onu dekin özü bir vesniki birisini üstüge chiqib oldigan men degan özü mandaq deb yamanlaqi ondaq qilishning o'zi to'g'ri emas. Nima atam rahmatli deydiganti öy deganda bir zambil deydiganchi ikki uchini tutdi, ikki uchining o'zini ayol tutdi, shuni o'zi ikkisi ko'tarib mangadi deydigan. Zambilning 4 uchi bo'ladi-ku. Xuddi shunga o'xshash bu halqi bir oil degan bir zambil uni ikki odam bir er bilan bir ayol ko'tarib minib o'zi davomlashtirgan narsa, hayot ashtaq narsa. Uning hammasini men ko'tardim deyish o'zi to'g'ri narsa emas. Ya er bo'lsin yoki ayol bo'lsin, uni men ko'tardim degan narsa to'g'ri emas. Masalan, bir oilada ba'zi vaqtida er tamoman ishlaydi, ayollar ishlayolmagan ish bo'ladi. Ba'zi vaqtda o'xshash ishlaydigan ishlar bo'ladi. O vaqtda erlar ishlagandan keyin o'yin tamoman men qildim, men nim qilatim, andaq deyishga hech qanday hojat yo'q. Nima uchun degan vaqtda oilada ayol kishining o'zi ishlamasimi, oilada ashu 8 soat ishlagandimi jiq ishi bor. O o'yini tozalayotgan, yotgan ko'pini yig'ayotgan, kiyim kechani yuvayotgan, o'yin tozalayotgan, tamg'itayotgan, qochqimish yuvayotgan. Bu narsaning o'ziga bu narsani 5 kun, 10 kun erni qo'yib qo'ysa chidmaydi ashning o'ziga. Shuning uchun o bir birisini qilgan ishini ko'maslik sevilish bu to'g'ri narsa emas.
Şoňa bu ýerdäki näsini diýen wagtda Allah Taala Qur'any Kerimde Qur'any Kerim düşürüşdäki maksat näme diýen wagtda mene şundaq hatda inçiki ýäge wagçylyk insanlarnyki ihtiýagy bar. Yani Qur'any Kerimde bir kitapga ihtiýagy bar yani. Şonuň üçin bu Qur'any Kerimge bärbir ihtiýagy bolganlygy üçin Allah Taala bunyň özüne senin aklyň bar, tamam. Aklyň bilen bir näsini ber pohny ýewamaysa, süýdükni içewamaysa zaten şunçalyk aklyň bar. Emma özü o ýerde aklyň bar dep oturup sen tamamy näsini özüň togry kip gitişiň nataýyn. Bärbir sen bir dasturga ihtiýagyň bar. Onuň üçin saňa muşu siniki muş aklyňyň özüni kontrol qyp turdygan, iş hareketini kontrol qyp turdygan bir näse buluş lazım dep oturup Qur'any Kerimniň özüni bizniki aklimiz, iş hareketlerimiz, sözlerimizni tatyp hemme näsiniň özüni qandaq gany togry bolganlygynyň özüne jiňgi saldygan bir tarazynyň özüne Allah Taala bizge düşürüp berdik. Şoň Qur'any Kerimde bu Qur'anyň özüni tarazy qatardymy bayan kılyklyk. Sure Er-Rahmanyň özünde bil qisti we la tuhsirul mizan diýen ayet bar go. Aş ayetniň özüdemi aşu neme mizan dep bayan kılışdymy kişiler jiňlap bergen wagtda diýe yapamaydy bunyň özüni. O ýerde özümizniň şu qıwatga işini jiňgi saga wagtda bagaşdak gepler. Gepini jiňgi sepaka ýa-ki qıwatga işini jiňgi sepaka diýmiz go. O ýerdeki jiň näme diýen wagtda togry hatalygyny ölçeýdigen bir ölçemi sepak diýen gep. Tarazy otugyda gep kılmamsa. Tarazy bir gep kılsak men jiň goltugyda gep kılar diýmiz. Ýa-ki any gibi jiň goltmagan gep diýmiz misalda. Tuturuksuz gep adamniki gepini özüň jiň goltmagan gep diýdi insanlar. Demek bu ýerdeki näse näme diýen wagtda onuň togry hatalygy o jemgyýetniki şu wagtdaki nemesige togry keldigan kemmesligi, jemgyýetdeki meselelerni hal kılış kılmaslygy bilen münasebetlik gepler bolganlygy üçin onuň özüni jiňgi seppak diýdi insanlar. Şonuň üçin Allah Taala bu Qur'any Kerimde bundaq öz meseleleriniň özüni hemme insanlar özüniki kılgan iş hareket, sözlerini tatyp itiqadygyçylyk, ibadetlerigçilik hemme näsiniň özüni Qur'any Kerimden ibaret muş tarazyga seliş arkaly onuň togry hatalygyny mükemmel, yani tuluk kılgan kymmaganlygynyň özüni bunyň özüni bilişi üçin Qur'any Kerimde düşürgenligini bayan kıldy yani. Qur'any Kerimdeki düşürilişdeki ýene bir maksat näme diýen wagtda ahlak sahasida. Ahlak diýeniň özü aslında bu yaratylyş diýen manany bildirdi. İnsany Allah Taala yaratyş yani yaratyş hususiyetleri, yani insanyň yaralışdyky hususiyetlerini bunu öz içine aldy. Bu özü insan hakny kabul kıldygan, batyl karşı turdygan, adaletni kabul kıldygan, zulüm karşı turdygan, rezillik karşı turdygan, moşundaq bir hususiyetke ege misal. Misal bir balanyň özüne hiç kanda bir adam yaşmaýan bir ýer çoňqsa, çoňqandan o balanyň özüni bir şäherge äkirip kandan bir ýerde birisi bir adamny urup kesse, hiç kanda bir okumagan, aýndaq bir bala bolsumy, birisi ýene birisini urup ketken wagtda, ýa birisi ýene birisini hakaret kılyp ketken wagtda, ýa birisi ýene birisiniki bir näsini ugulgan wagtda, aýadyki haq meselesini bala kögendekin togry kılýar diýip, hata kılýar dep, kallysta anyny baha bere alaýdy, ýa-ki onuň karşı turdy. Misalda, insanda aşındaq yaratylgan wagtda insanyňky hususiyetinde aşındaq bir näse bar. Yani insan Qur'any Kerim näme kıldy diýen wagtda aş hususiyetiniň özüni insan hatırlatdy. Yani onuň üçin Qur'anny tezkir edýdi. Sen insanlyk halyda yaratyldın. O sınavda mandak ahlak buluş lazım, mandak hususiyetler buluş lazım, mandak ahlakını mandak işiltişin lazım diyen nurgun sahasında Qur'an-ı Kerim'de belgileme var. O Qur'an-ı Kerim'de şu belgileme, şu insanlığa toğra şu zaten insanda aslı muşunda hususiyet var dep şu algı kümülüp kalgan, yak topu esip kalgan, yak iyisinden çıkan şu neslerin özünü kayıt hatırıltış için insan düşürülgen bir destur yani. Ondan şey etken vaxtıda. Şunun için bu Qur'an-ı Kerim'deki şundaq prinsiplarını insan köge vaxtıda toxtapdı
bu Qur'onda mandaq ekanda men mushaning o'zida mushunga men amal qilmay o'tibdiman. Asli insonda mushunda insonning yoritilishida mushundaq bir narsa bor ekan. Men mushunga amal qilishim kerak. Deyalish lozim. Yani özünün işığı kelse, toğru dep keçti, bazağ sep, onu sözlep, vakaza qilib, başkalarını eyplap, sen boşuna qılmayı vatsa, ah gök dep, özü dep ketadigan. Bir qism adamlar aşındaq adamlar var misalda. Andakin özüneki menfaati, ya özüneki qilatgan işiga to'g'ri kelmaydigan bo'lib qolsa, uni o'zi shu yerda yeb qo'yib ekan, hech qanday ish yo'l chatag'i yo'q misalda. An dep qo'ysa, o'ziga to'g'ri kelmaydi. Ha, bu to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun bu yerda nima degan vaqtda Qur'oni Karimni o'qigan vaqtda bizniki e'tiqod sohasida bir narsaga biz xato e'tiqod qilayotgan bo'lsak, e'tiqodimizda bir yerda xatolik bo'lgan bo'lsa, Qur'oni Karimda shu yerni ko'rgandan keyinla, to'xtab turmaya, mandaq ekanda deb lekin shuni deb qo'yib o'tib ketmaslik, darhol lekin shu yerda to'g'ri, men mana mandaq e'tiqodda bo'layotdim. Men buni to'g'ri emas ekan bu e'tiqodim. Men buni mandaq qarashim kerak ekan. Ya qilayotgan ishimiz bo'lgan bo'lsa, mana ishning o'zini mandaq qilib kiyotdim. Bu Qur'on buni mandaq qil debdi. Men buni mandaq qilishim kerak ekan deb darhol shu yo'lga o'zimizni to'g'rilishimiz, mana bu Qur'on ko'rsatgan yo'lda manganligimizniki yoki mangdiganligimizniki ifodasi bo'ldi. Bo'lmasa uning o'zini biz o'zi o'qib tashlab qo'yib, andaki o'zimizniki e'tiqodiga, ibodatlarga, madaniyatlarimizga, qilgan ish harakatlarimizga, so'zlarimiz to'g'ri keladigan yerini kechchi bozorga solib so'zlab, uningda o'zi o'zimizni qilayotgan ishni ayiblaydigan yoki uni tuzishga loyiq bo'lib qolgan yerga kelgancha ko'zimizni yumib turib olsak, u vaqtda Qur'ondagi Evvelev kâne âbâuhum la yaqilûne şey'e ve la yehtedun degan o'zi oyat tushib qolgan bo'lamiz. Ya'ni o'zi biz ota bobomizning tutgan yo'liga ergashyapmiz degan odamlar qatoriga kirib qolamiz yani. Biz o har qanday ishning o'zini Alloh ko'rsatgan yo'lga qarta qilishimiz, shu yo'lga o'zi shu yo'lning o'zini o'qigan vaqtimizda qilgan ishimiz, ashun to'g'ri kelmay qilib qolgan vaqtda to'xtab turib, "Ma yo'l mandaq ekan emasmi?" deb o'zimizning yo'lni shuni o'zgartira oladigan bo'lsak, u vaqtda biz o Qur'ondan foydalanadigan bo'lamiz. Bo'lmasa hech qanday uni foydasi bo'lmaydi bizga. O'qib tashlab qo'yib, "Falon yer zot meni qilayotgan ishim mana mushaga to'g'ri keldi ekanda" deb, lekin bu to'g'ri keldigan yerini elib olib, qolgan bizniki qilayotgan ishimiz to'g'ri kelmaydigan, bizni qilayotgan ishimizni cheklaydigan bundaq oyatlar kelgancha ko'zni yumib turib olsak, u Qur'onni o'qigandan keyin hech qanday bizga foydasi bo'lmaydi. U vaqtda biz o'z Qur'onga ishongan, uning ergashgan odamlar qatoridamichu bo'lolmaymiz degan gap. Shuning uchun bu yerda Qur'oni Karimniki tushirilishdagi maqsad kelgan vaqtda mushundaq o'zi maqsadlarga nihoyat diqqat qilishimiz lozim yani. Bu axloq sohasida Qur'oni Karim Qalam surasida ve inneke le'ala xuluqin azim degan o'zi oyat bayon qilindi misol. Buning axloq sohasida nurg'ulg'an oyatlar bor. Sen nihoyat go'zal axloqning ustida deb bayon qildi. Bu nimani ko'rsatdi desa, Payg'ambar alayhissalom tug'ilgan vaqtidan tortib shunda go'zal axloqlimi? Hargiz unday emas. Chunki Qur'oni Karimda va Zuha surasining o'zida ve vecedeke dallan fehada degan oyat bor. Yani başka ayetinin özde sen özü kitap neyme, iman neyme, onu bilmeydin degan ayet var misalda. Yani bu neyim degan bo'ldi degan vaqtda ve vecedeke dallan fehada deganning o'zi sen xato yo'lda eding, seni Alloh taolo Qur'oni Karim orqali to'g'ri yo'lga chiqardi yani. To'g'ri yo'lga yetakladi degan gap. Hada deganning o'zi to'g'ri yo'lga yetakladi. Yani Peygamber Aleyhisselam'daki yaxshi, güzel axloq bo'lishi nimaga munosabatlik? Nima sababdan shunday bo'lib qoldi degan vaqtda Qur'oni Karim qil deganni qilib, qilma deganni qilmagandan keyin u go'zal axloqning egasi bo'ldi degan gap. Qur'oni Karim misol o'g'irlik qilishni cheklaydi, zina qilishni cheklaydi, arqishni cheklaydi, bo'hton chaplashni cheklaydi, g'iybat qilishni cheklaydi. Shunga o'xshash nurg'un narsalarni cheklaydi. Va uningdan boshqa go'zal so'zlarni qilishga buyuruydi. İnsanlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan so'zlarni qilishga buyuruydi va boshqa nurg'ulg'an yaxshi ishlarni qilishga buyuruydi. Payg'ambar alayhisalom qanday qilgan degan vaqtda Qur'oni Karim cheklagan shu narsalarga amal qilgan.
Yani nima chekilgan bo'lsa, shu chekilgan ishni qilmagan va buyurgan ishlarni qilgan bo'lgandan keyin u payg'ambarniki axloqi Qur'oni Karimga bo'ysungan bo'ldi shu vaqtda. Shuning uchun u yerda nima bo'ldi desa, payg'ambar alayhisolamning axloqi Qur'oni Karimni asos qilgan bo'lg'achqa go'zal axloqliq bo'lgan. U vaqtda biz qanday qilamiz degan vaqtda payg'ambar alayhisolamning shu go'zal axloqini o'rganamdik. Undan o'rganmaymiz, Qur'oni Karimni o'rganamiz. Onun sebebi nima degan vaqtda payg'ambar alayhisolam rost shunday go'zal axloqliq. Ammo Qur'oni Karim bayon qilgan shakldagi shunday 100%lik go'zal axloqning egisimi degan vaqtda undaq emas. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar alayhisolamni ayblgan yerlar bor. Abasa va tavalla an ja'ahul a'ma degan oyatlar bor va boshqa o'zi yeldimi, ya'ni payg'ambar alayhisolamni ayblgan oyatlar bor. Bu ayplash nima sababdan? Misol vastagfirhu innahu kana tawwaba degan oyatlar bor. Bu nima sababdan payg'ambar alayhisolamni ayplaydi deydi? Degan vaqtda payg'ambar alayhisolamni xatolashgan yerlar bor degan gap bo'ladi. Xatolashgan yerlarda Alloh taolo payg'ambar alayhisolam hatto payg'ambar bo'lsa-mu, uni ayplaqlik. Shuning uchun bu yerlik narsa nima degan vaqtda insonlar berib o payg'ambar qilgan ishni emas, payg'ambar o'rgangan yerdan, payg'ambar suv ichgan buloqning o'zidan suv ichish bu yerlik narsa. U buloq nima degan vaqtda Qur'oni Karim. Yani Qur'oni Karimda Alloh taolo ani qil, mani qilma degan o'zi buyruqlar bor. Shu buyruqlarga biz amal qilgan vaqtda payg'ambar o'zi amal qilgan, ya'ni payg'ambar nima amal qilgan o'zi naq o'zi nimadan suv ichgan bo'lamiz, buloqdan suv ichgan bo'lamiz. Shu vaqtda payg'ambarniki axloqining o'zini biz Qur'oni Karim orqali o'zimizda shakllantirgan bo'lamiz. Shuning bu yerda Qur'oni Karim deydigan yana bir so'rdi bor. Hech qanday bir payg'ambar yoki rasul menga ergishing demadi. Lekin u nima dedi degan vaqtda Qur'oni Karimdan o'rganganingga qarta Rabbani bo'linglar. Rabbani deganning o'zi nima degan bo'ldi desa, Alloh taolo ko'rsatgan yo'lda mang'irgan bo'linglar. U yerda o'zi rasulchi, nabiychi bo'lmanglar degan gap endi. Rasulchi, nabiychi deganning o'zi payg'ambar ani qildi, men payg'ambar qilganini qilay. Payg'ambar man debdi, ash payg'ambar degani deydi. Emas u yerda. Payg'ambar nimaga asosan shuni qildi, sen shuning asosan shuni qilishing kerak. Payg'ambar Qur'onniki shu bir oyatiga asosan, bir buyruqqa asosan bir ishni qilgan bo'lsa, sen shu oyat, ya'ni shu buyruqqa asosan shu ishni qilishing kerak. Asla payg'ambar ma ishni qildi emas, payg'ambarni buyurgan, ya'ni Alloh taolo buyurgan shu buyruqni sen shu Qur'oni Karimning o'zidan elib shu ishni qilishing kerak degan gap bu. Shuning uchun o payg'ambarning hammasi mendan o'rganinglar degan hech qanday Qur'oni Karimda bunday buyruq yo'q. Mendan o'rganinglar emas, Alloh buyurgan ishni Alloh o'rgatgan bo'yicha ta'lim olib, shu bo'yicha ish qilinglar deylik Qur'oni Karimda. O payg'ambar faqat bir o'rnak. Qanday degan vaqtda Qur'oni Karim misol nurg'un insonlar va o'lqi Qur'oni Karimda Allohning so'zi, uning o'zini bilib o'g'ilmaydi, uning amal qilib o'g'ilmaydi deydi. Amal qilib o'g'ilmaydi, bilib o'g'ilmaydi desa, o vaqtda Alloh taolo bizga nima deyish mumkin? Nima deydi misol? Qiyomat kunida payg'ambar bo'lgan odam uni bilibdi. Uning amal qildi, u bir insondir. U sizlarga o'xshashli bir insondir. Qur'oni Karimda qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun vahid degan oyat bor misol. Men sizlarga o'xshashli inson. Faqat mening o'xshamaydigan yerim Allohdan menga vahiy keldi. Yani Allah'ın bir nebi peygambermen. Ondan başka bütün öz cismani cihatte, akli cihatte, hem taraftan sizlerge okşaş bir adam de diyen gepemdi. Yani şundak bizim okşaş bir insanın özü, onu bilalığın, onu emel kılalığın bolsa, demek ki bu yerde neyim o diye vaxtda? Kur'an-ı Kerim'de insanlar bilalaydıgan ve onun emel kılalaydıgan bir kitap ikenligini bizge gösterdi Kur'an. Onun için bu yerde ben bilanmayma onu, amal qilolmayman degan vaqtning o'zida nima tushimiz degan vaqtda Qur'oni Karimdagi summun bukmun umyun fahum la yarjiun degan oyat tushimiz. Bilalaydigan turuqligin uni bilanmaydigan bir yo'lni tutib olaylik. Nurg'un odamlar uni amal qilalaydigan turuqligin amal qilolmaydigan bir narsaning o'zini oldiga qo'yib olaylik. Yani buning o'zi
Qur'oni Karimdagi shu o'zi oyatniki ma'nosiga to'g'ri keldi degan gap. Shuning uchun biz bu yerda Qur'oni Karimdagi maqsadi uni o'qib qo'yish, uni yodlab qo'yish emas, uniki ichida bizga qo'yilgan bir taroza, bir o'lchamning borligi, shuningga o'z to'g'ri amal qilgan vaqtida biz texmbek dunyoda go'zal bir dunyo, go'zal bir jamiyat, o'zimizdan bir go'zal bir kishilik hosil qila oladiganligimizni va insonlarga o'zimizga yaxshi bir foyda yetkaza oladiganligimizni bila olishimiz lozim. Qur'oni Karim mana shunday bir kitob yani. Qur'oni Karimdagi yana bir o'zi tushirilayotgan bir maqsad nima degan vaqtda adil bir dunyo barpo qilish. Adil bir dunyo barpo qilish. Yani Sura Niso'ning 58-oyatida İnnallâhe ye'murukum en tu'addul amanat ila ahliha ve izâ hakemtum beynen nas en tahkumu bil adli innallâhe ni'ma ya'izukum bihi innallâhe kâne alimen basîrâ degan bu oyatdimi? Allah Taala insonlarning o'zini adil, insonlarning orasida adil hukm chiqarishga buyurdi yani. Qur'oni Karimdagi tüp asas prinsipining birisi shu. Yani insonlarniki millatchilik qilishga bo'ladi. Millatchilik qildim deb, yana millatchilik qilish deganlik hamda o'z millati uchun xizmat qilib, o'z millatniki milliy manfaati va o'zi madaniyatlarini taraqqiy qildirish va hokazo ishlarga yo'l qo'ydi Qur'oni Karim. Millatparvarlik bilan millatchilik. Ammo u yerdagi narsani nima degan vaqtda men millatchilik qildim deb o'tirib, boshqa millatlarni haqorat qilishga yo'l qo'ymaydi. Doğru. Shuning uchun bu Qur'oni Karim nima deydi degan vaqtda hakamtum baynan nas deydi. Yani insonlarning orasida. Yani qandoq e'tiqodda bo'lsin, qaysi mazhabda bo'lsin va qaysi rangda bo'lsin, qaysi millatda bo'lsin, qat'iy nazar bir davlatning ichida yashagan insonlarning hammasiga o'xshash muomala qilish, adil muomala qilish Qur'oni Karim belgilagan bir belgilama. Qonun oldida barobar nim qilish o'zi muomala qilish bu Qur'oni Karim belgilagan bir belgilama. Onun uchun bu yerda Qur'on adil bo'lishning o'zini, adolat hamma narsa adolatdan o'tkazish lozimligini. Ya'ni o'zi do'stlik olsun, qarindoshlik olsun, do'st dushmanlik olsun yoki millatchilik olsun, har qanday narsaniki adolatniki elgidan o'tishi lozimligini o'zini bayon qiladi. Ya'ni biz bir sotda ishlagan vaqtimizning o'zida u yerda biz o'zimizning dindikilarga bir taraflama, o'zimizning dinda emas boshqa dindikilarga boshqacha bundaq hukm chiqarish yoki o'zimizning millatiga bir xil, boshqa millatga yana bir xil o'z hukm chiqarish bu o'z Qur'oni Karim o'tirib qo'ygan adolat emas. Yani jinoyat, o'xshash bo'lgan jinoyatning o'ziga o'xshash hukm chiqarish har qanday kim bo'lishidan qat'iy nazar. U yerda ko'zimizni yumish, mayli u odam otimiz bo'lsin, yoki onamiz bo'lsin, yoki qarindoshlarimiz bo'lsin, yoki bolalarimiz, xotin bolalarimiz bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar, u jinoyatni oldiga kelgan vaqtda u jinoyatda hamma odam o'xshash nasibasini elish. Bu Qur'oni Karim buyurgan bir buyruq, bir buning eti nima degan vaqtda adolat yani. Bir odam ichimiz og'rirsimi, o adamning o'zi adolatniki sirtiga chiqqan darajada ichimizni og'ritish bu to'g'ri narsa emas. Uning ichimiz og'rishi lozim, lekin u bir jinoyatni o'tkazgan bo'lsa, u jinoyatchiga ichimizni og'ritib, o'yga solib olib, yushirib qilishning o'zi butunlay xato. Uning o'zini darhol o'z soqchiga nima ma'lum qilib, u jinoyatiga loyiq jazolanishga o'zi nim qilish. Yani o adam shu nasibasini elish kerak u yerda, o jazoni tortib chiqishi lozim. Shu vaqtda o inson o'zining qilgan ishiniki nasibasini olgan bo'ldi. Uning o'zini o'yga solib olib, yushirib qilishning o'zi nima degan vaqt ma'mini tuqqunimdi, ya bolamdi, deganga ya do'stimdi, ya millatimdi, ya dindoshlarimdi deyish orqali uni o'yga solib olish, u nima degan vaqtda o'ziga va shu odamga zulm qilganlik bo'ldi. Chunki u adolatni buzgan bo'ldi. Adolatni buzish zulm qilganlik. Adolat degan nima degan vaqtda arablar uni vazu kulli shay'in ala mavzihi deydi. Her narsani o'z o'rniga qo'yish u adolat. Agar biz u har narsani o'z o'rniga qo'ymay boshqa o'rin qo'ygan vaqtda bo'lsa, adolatni buzib zulm qilganlik bo'ldi. Zulmning o'zini arablar ashtaq tunishtirdi. Zulm degan nima degan vaqtda
Vəzu kullu şeyin gayri mevzuhi deydi. Her nesni özüneki ornundan başka bir orun koyup koyuş. Bu özü zulüm qanlıq. Misal, öyünün özdə əxlətçiligini əxlətni qoyduğu yerге qoyumuz. Əxlətçiligini taxta eşiğe elib, çinqaç qoyduğu yerge, çinqaçını əxlətçilik qoyduğu yerge qoysaq, o vaxtda özü bu nəsləge zulüm qılğan bolumuz. Biz mi özü insanlar yatıdığı yerde. Yatıdığan gep, hayvan yatıdığı yerde yatıdı misal. İnsan berip, hemimiz okşaş məxluqu dep berip, o hayvanların eşeğini eğil diyetip, eşeğinin özünü karvatın töpsüge çıkırıp yatkısı koysak, o vaxt o karvatın töpsüge eşek uxlayamaydı. Şunun için bu yerlik nəsi neymi diye vaxtda, her nəsi şu öz ornunda buluş lazım. Avrupalıqniki şu tərəflərini mən bəlkə yaxşı görməyim çünki, iştilini, müşkülünü hemen solu aldı öyge, o sapan töpsü yaptı, o iştinin özü tamamen işti kaldığını çıkı gittik misal. Hiç kadar iş beceremaydı. Ama müşkülün özü mü, öyünü bütünle çaşkan besip kesti mi, çaşkan böyle dosup ütüğü verdi. O asla o çaşkanını o öyünü tazlayamaydı. Ondak bir halette müşkül özündeki ruhunu tamamen yok atkan halette uppkalıqda. Çünkü bundak yani özü ne bu diye vaxtda, o bir nesini özünün tabiiyetinden çıkırıp etişinin özü, Allah Teala yaratkan bir tabiatını çıkırıp etiş, o nesini tamamen ruhunu yok atkanlıktan derek ördüğün gibi. O nesini zulüm kılganlık hesaplandı. O işinin özü asla öyünün içinde rahat görmeydi. Muş bizniki, hazır muş öyniki, hoşnumuz, tam hoşnumuzniki bir işti var. Tünten oğan çağda, hulup şunda gıngışıp ketdi. İşte öyünün içinde zirkip, biyop gitip atkan gepte. Eğer talak kuyvetse onun özüne, oylusu kuyvetken bolsa, ayak verip, mayak verip, jürüp özü, o rahat yaşaydı misal. Bir sırtı yaşaydıgan bir nesinin özünü öyünçige ekirip eliş, ya öyde yaşaydıgan bir nesini sırt taşlap koyuşunun özü mü, o nesini öz orunda koymaslık olup hesaplandı, o vaxtı adaletini, Allah'ın adaletini buzgan bolgan. Şunun için bu yerki nesini bu diye vaxtda, her nesini öz oruna koyuş, bu nait muhim bir nesi bu. Endi biz yuqurda Qur'oni Kerimdeki çürülüşteki məqsədləriniki bir qismini endi bunun hamma qismi deb hergiz diyemaymiz bunu. En az bir qisminin özünü bayan qilgan bolduq. Endi Uyghur milleti yoki Sharq Turkiston xalqi mush yuqorqi maqsadli Qur'oni Karim tushirilish g'oyasi maqsadlaridan bir nasibasini oldimi yoki bahramand bo'la oldimi degan bir savolmi keladi misol. Uyg'urlar bu o'z Qur'oni Karimdagi tushirilish maqsadlaridan undaq o'zi nasibasini ololmagan bir millatning birisi. Yani İslamni qabul qilgandan tortib, toki hozirgacha shu haq nima deb qo'ygan bo'lsa, shuni qabul qilish va uning aqlini ishiltib, uning to'g'ri xatoligining o'zini his qilishga yo'l qo'ymaslikdan iborat. Bundaq biz bir monopollik bor Uyg'urlarniki ichida. Ya'ni mollalar Moşunun işensen işinise, işenmesen kafir olursa ya murtet olsa ya murci olsa falan filan dep aşnaq ya cehennem kirse ya kabr azabı bolur degenden nurgulluğun özü onun tehdit moşundaq näselerini köstiş arqılıq onu tefekkür qilish va yoki o to'g'ri xato deb baho berishga yo'l qo'ymoqlik. Mening deganim degan, moşunun o'zi amal qilsang qilsa, moşuna o'zi qabul qilsang qilsa, qilmasang sen mening dushmanim deydigan bundaq bir holatni shakllantirib. Mana bu Uyghur xalqiniki en özü alanmagan nesibisiniki birisi ve mollaniki Uyghur xalqiga sağan ziyallarıniki yoki monopol qilib olgan taraflarniki en muhim qismining birisi. Yani millatni tefekkürden arif etish, dunyoni o'ylash, yani dunyoda qanday qilgan vaqtida biz taraqqiy qilamiz, qanday ilmlarni o'rganishimiz kerak. Qanday biz mustaqil olamiz, siyosatni qanday qilamiz, iqtisodni qanday qilamiz degan sohasida hech qanday yo'l qo'ymasdan u yerda o'zi bilmay bir narsani o'zi iqtisod sohasida men mandaq deganda bu Qur'ondagi oyatni burmulab bir narsani deyish. Misol men Yevropaga kelgan vaqtida ki bir qancha yildan keyin shu
Norvegiýada öýeliş meselleri oturga çykdy misal. Çıqqandan keyin nurgun adamlar vay öy asy bolmaýdy. Öýaga adamny üýge berip tamak ýeşke bolmaýdy, çaý içke bolmaýdy degende nurgullygan özü gepler bolup ketdi. O gepni aňlap men gep qymay jüdüm bir mezgil onundan keyin öý asy boldy digen geplerni kıldım. Kur'andan şu delillarni tepip aldy kuyup öý asy boldy degenden keyin nurgun adamlar karşı çıkkan boldy we nurgullar öýagan boldy. Bu Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetlerinin özüne düşünüşü lazım bu insanlar. Düşünüp bu yerdeki insanların ihtiyacını kandak hal kılış lazım misalda. Davamlıq özü öy alanmay, aşında öz terganda ötem de o insanlar. Ya ki öy elip bunun özüne öz adamdaki yaşaş için bir öy eliş lazım mı? Bunun özüge bu dini sahadaki insanların özü mollula bunun Kur'an-ı Kerim'deki bu sahanı yaxşı tədqiq qilish lazım, tefekkür qilish lazım ve Kur'an-ı Kerim'deki şu sahadaki bütün ayetlerini yığıp bir xulasa qilib insanlara doğru bir yolunu köstalish lazım. Eğer köstanmasa o vaqtda mening degenim degen bolmasa öz näge bolsaň bardyga iş bolsa o adamny gep qilmas lazım o vaqtda. Sen o ming yıl, ming neçe yıl burun yazılgan o fiqh kitapların var hiç qanday narsa hal qilamaysın hazırki vaqtda. Bir şodini başqa qılamaydı. Dövlet emas, şodini başqa qılamaydı. Şunun için bu yerdeki näse nima degan vaqtda hazırki cemiyetni hal qila alagan, cemiyetdeki meselelerni hal qila alagan holatda Qur'oni Kerimni tadqiq qilish lazım ve xalqimizniki aldını bunun etiş lazım yani. İkincisi siyasi cihette bizni xalqimiz naiti qattiq o'zi monopoliniki ostida qolib qaliqliq. Yani Qur'oni Kerimniki siyasi jihatdagi Qur'oni Kerim tushirilishdagi yana bir maqsadniki siyasi jihatdagi insonlarga o'zi insonning siyosiy hayotiga ko'rsatgan yo'li bor. Misol. Bu yerda nurg'un o'zi mollalar özümüzden dindaş insanlar bilen insanların paydalanışımız ve başka dindiklerden düşman halet görüşümüz dünyada işkili sınıf var. Darul İslam, Darul Harp dep. O Müslümanlar yaşamaya yerin hemmesi Darul Harp o bizim düşmanımız. Devolturup moşundak özü nem desek oldu ki bu gepke atma koygulanmaydı azar saranlaçı bir gep desek mi bek tövümüp kalıdı hem de. Moşundaq geplerini qilish arqali milletning beshini qaydırdigan mundaq ishlar mavjud. Biz siyaset qilgan vaqtida hech bir zaman dinni siyosatga aralashtirishga bo'lmaydi misol. Yani e'tiqodni mana din emas, e'tiqodni siyosatga aralashtirishga bo'lmaydi. Hamma narsani e'tiqod nuqtasidan, e'tiqodniki aynigining ichida qarash bu xato. Shuning uchun o qaysi e'tiqodda, qaysi dinni e'tiqod qildi, qaysi millat bo'lishini qat'iy nazar, uniki dini o'ziga, bizning dinimiz o'zimizga degan o'zi qarash bilan uningdan qandoq o'zi manfaatini olaymiz. Tashqi siyosatda manfaat asos qilindi. Biz nurg'u yerda Qur'ondagi davlatchilik degan soat to'xtalgan chaqdimi, shuni bayon qildik. Biz tashqi siyosatda uniki o'zi diniy e'tiqod nima bo'ladi, uningdan o'zi millat nima, uningdan qat'iy nazar Onundan bizniki memleketimiz, bizim devletimizge, bizniki milletimizge qandaq payda keldi. Başqalar ziyan keltirmegen şart asıda biz özümüz başqalar ziyan keltirmegen şart asıda onundan qandaq paydını alayımız. Bunun özüne nazar tutuşumuz, muşun asas qilib öz siyaset qilishimiz, tashqi siyasetine ait özü Qur'on-i Kerim o'tirib qo'ygan siyaset mush. İchki siyaset degan vaqt ichki siyasetni bu e'tiqodni o'zi din nimaga jamiyatga aralashtirmaslik. Bir devletniki memurları olsa, o memuri xadimlar o Müslümanke, ma o'zi kafirke, ma o'zi mu'minke, ma kafirke, ma o'zi Yahudike, Nasarake, yoki ma falan milletke, ma pustan milletke, yoki ma erke, ma ayalke demezsin. Onun o'ziga adaletning o'zini asas qilgan holda hamma odamga barobar muomala qilish bu o'zi Qur'oni Kerim yo'l qo'ygan ichki siyosatda adolatni asos qilib o'zi barobarlik asosida muomala qilish bu Qur'oni Kerim yo'l qo'ygan bir o'zi prinsip. Shuning uchun ichki siyosatda masalan hozir bizning davlatimiz yo'q, tashkilotlarimiz bor. Tashkilotniki reislari, tashkilotniki xodimlari
insonlar bilan, ya'ni Uyg'urlar bilan muomala qilgan vaqtda Uyg'urlarning e'tiqodi bilan hech qanday chatiq olmaslik lozim. Chunki Uyg'urlarning ichida musulmoni va xristiyani va hech qanday dinga ishonmaydiganlari va bularning hammasiga u narsasi o'ziniki ishi deb bilishi lozim va uniki bir Uyg'ur bo'lish yoki bir Sharq Turkistonlik bo'lish sababidan uniki Sharq Turkiston uchun, Sharq Turkiston xalqi uchun o'zi xizmat qilish vazifasining borlig'ini o'zini his qildirish va uning uchun xizmat qildirish bu nihoyat muhim. Chunki uniki o'zi e'tiqodi bilan o'ynab yoki e'tiqodini asos qilib o'zi yo'l tutish bu o'zi inson nimaga o'zi nihoyat o jamiyatningki taraqqiyotiga cho'ng to'sqinliklarni va jamiyatda ziddiyatni olib keladigan bir narsa. Shuning uchun bunday ishlarga bu tashkilot raislari, tashkilot xodimlari diqqat qilish lozim. Yani. Yana biri iqtisod sohasida. Iqtisod sohasidami cho'ng monopollik iqtisodiy monopollik o'zi mavjud. Misol, iqtisodning o'zini zakat deydi ma u diniy nimada, Qur'oni Karimdagi nimasida endi ma sirt hozircha o'tsa boj deb qaraymiz. Her davlatda yashayotgan insonlar shu davlatga boj to'lagandan keyin u yana qayta o zakat berishga hech qanday hojat yo'q, chunki Qur'ondagi zakat shu davlatga to'lagan bojdan iborat, boshqa hech qanday narsa yo'q. Ammo u yerda yig'ilgan sadaqa fitr bo'lsin yoki zakat deb bergan narsalar bo'lsin, qat'iy nazar uning o'zini tashkilotga ishlatishga bo'lmaydi deydigan bunday ko'z qarashlar mavjud. Tashkilotga ishlatishga bo'lmaydi deb o'tirib, u yerda uning o'zini shu mollalar yig'idi, yiqqandek u yerda yetim yasirlig'i berdik va kaza deydi. Uning o'zini shu joyga tekkizgandil deyli, ham ortiq gapning zoti keragi yo'q. Ham uni qag'ini deb solsak yana o'zi nurg'ulg'an gap chiqishi mumkin. Ammo u yerdagi eng muhim nuqta nima degan vaqtda tashkilotga ishiltish. Tashkilotni taraqqiy qildirish, vatan millatniki, yana vatanning mustaqilligi, millatniki o'zi ozodligi uchun ishiltish bu eng muhim bir masala. Bizda o g'arb musofirlik tugamaydi. G'arb musofirligini berishimiz lozim. Ammo birinchi qiladigan ish nima degan vaqtda vatan millatniki xizmati uchun ishiltish nihoyat muhim o'rin turadi. Buningga mollalar nima to'sqinlik qiliqliq. Misol, uning o'zini u yerga ishlasa bo'lmaydi. Qur'oni Karimda innamas sadaqatul fuqara val masakin va ibnis sabil degan o'zi oyatlar bor deydi. Oxirisi nima deydi u desa? Va fi sabilillah degan oyat bor o'shaning o'zida. Ash o'rinliki 8 o'rinning oxirisidagi 8-inchisi va fi sabilillah. Va fi sabilillah nima degan vaqtda u yerdagi vav atf emas, bayon uchun kelgan vav u yerda. Ya'ni Allah ko'rsatgan yo'lning hammasini ishlatishga bo'ldi degan gap. Faqir, miskin va kaza degan hammasini sanab kelib, ya'ni yig'ib aytgan vaqtda Allah ko'rsatgan yo'l bo'yicha har qanday o'z yaxshi ishning hammasiga ishlatishga bo'ladi deganlik bo'ldi ya'ni narsa. Yani bunun o'zini bunday tushunish lozim. Shu vaqtda yani bu yerda vatan millat uchun ishiltishining o'zi nima degan vaqtda, mush nuqtani aytgan vaqtda, yani Allah ko'rsatgan yo'l ekanligini ko'rsatdi bu yerda. Yani Allah rozi bo'ldi bizning o'z vatanimiz, o'z millatimiz uchun ishlatsak-chi, o'z vatanimizning mustaqilligi, millatimizning erkinligi uchun ishlatsak-chi, Allah rozi bo'lgan ishning eng birinchi darajadagi mush shu. Bu tashkilotni ma'lumay u yerda masalan shu onu yetim yesirlik berimiz deb, ondaki davaning işi o aksap qavatkan. Bu vaqtning o'zi bu to'g'ri olmaydi. Uning uchun bu diniy sohada o'qiganlar bundaq sohalarga diqqat qilish lozim yani. Yani bu yerda iqtisodni monopol qilib bo'lmaydi. Yani iqtisodniki g'oyasi yani Qur'oni Karim tushirishdiki g'oyaning birisi yani mush yani iqtisodning o'zini noyati o'zi jiq o'rinlarga ishlatkil bo'ladi. Ham bu yerning o'zida eng birinchi o'rin nima degan vaqtda bizning hozirgi vaqtimizda hech qachon o'z boshda atib bo'lmaydigan, uning o'zini bugun qilmasaqmi, ayat qilsaqmi bo'lib deydigan bundaq ish emas. Qat'iy bo'lmasa qilmasak bo'lmaydigan darajadagi bir ishniki birisi nima desa, vatan millatniki davosi shu ishiltish. U o'zimizning shaxsiy ishlardan eng birinchi darajadagi muhim ishning birisi shu. Buning o'z ko'z yumib, uning o'zini 10-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi o'ringa chiqib qo'yib o davo ishlariga ishlatishning o'zini. Shuni o davoning o'zini ma'lumlaydigan,
uni putlaydigan bundaq ishlarni qilishning o'zi nihoyat xato bir ish. Şoň bu ýerde Qur'any terjim qilish, tushundirish kelgan vaqtida u yerdagi o her bir harfning özünü qandaq işletishni ham bilish lozim. Yan biri Qur'oni Kerimdeki yani milletimizniki yani şu hazırkı nime paydalanmayotgan Qur'oni Kerimdeki tushirilish maqsadin paydalanmayotgan näsning birsi men şu iqtisod. Yani yan bir söýýär jamiyet. Jamiyetning özünü tamamen dinçiler kontrol qılıp öлекlik. O aşı dinçilarning özü cennet kirse, cehennem kirse, qabr azabı, ava, mava dep yoqlan näslerning özünü sözleş arqaly insanların anından, manından qoqtuş arqaly aşındaq kontrol qılıp öлекlik misal. Ama o jamiyetni çödügen vaqtda jamiyetni öz ixtiyarı bilen terakki qilishga, misal Türkiye'deki bir yerning özünü misal alsak, 100 000 Uygur var deydemdi. Misal. Badı belki minik perez kılışımcım, şu 50 netçe, 60 ya onun aldıda çıkan Uygurlar, keyin çıkan Uygurlar hemen misalga vaqtida 100 000'dan artık Uygur buluşu mümkün. Ama Uygur cemiyetinde ibaret bir cemiyetniki purgu asla yok Türkiye'de. Bunu yok diyortuklık. Qandaq özü onu purgu oluş gerek diye vaqtida Uygur medeniyetini şekillendirmeklik. O ya bir yer dopunu kiyip men koygan Uygurlar var. O dopunu kiyip koyuşlar, o Uygur medeniyetini tamamen namayan kıgallık, tirilgenlik hesaplanmaydı. O yerde Uygurlar'daki nakşı müzikleri, örp adetleri mesela o hem nes şekillenişi lazım. Onu namayan kıldığan mesela televizyon kanalları var, İstiklal TV'li var misal. Aş TV'nin özde Uygurlar karta işlengen filmler koyuluş lazım. Uygurların sanatları koyuş lazım. Uygurların tarihleri sözleniş lazım. Bu Kur'an-ı Kerim arkalık Uygurları kandak kutulgan yollarını Kur'an-ı Kerim arkalık köstalayan alimler oturup çıkış lazım. Evet. Sen keşke anıksan cennet kirisi, anıksan cennet kirisi, cennetin özüne birinci orun koyulması lazım. Cennet dünyada doğru iş kılgandan keyin onun neticesi keldiğen narsa. Sen cennet kirmedi yaptıkken hepsi bir katım juyunma kapkara öz tuğan turkun olan o sen cennet kiremaysan ki. O cennetim sesli otursa o tuğan turkun olan. Onun için bu yerik neyse ne mi diye vaxtıda o cemiyetinin özünü her millet mesela Türk milleti özünün Türk millet ikenliğini namayan kıldıgan bir medeniyette yaşayatkan bir yerinin özünde Uygurlar çoğusu Uygurlar mı özünün Uygur millet ikenliğini namayan kıldıgan bir medeniyetinin özünü o yer namayan kılalış lazım. O yer toylarının özünde yaxşı vatan milletini köyleydiğen ya özü mehr muhabbetini köyleydiğen nakşılarını eğitip o yer Uygurların milli usullarını oynap Uygur'un özünü namayan kılaydiğen mundaq öz halet şekilleniş lazım. Ne kılıvası işki molu çıkvalıdı baştan ahir tebliğ kıplıkken aşağıda toy kıqa adamını mı toy kıqanğı dat tügüzvadigan mundaq işler mevcut misal. Bu işlerin özü bu nememez. Bile de işlerin özü misal toy oğa vaqtida Mişkatniki şerisi var bu nesle. Toy boğa vaqtida eteynakum pehayyana ve hayyakum dep öz dabudun baxın çelip nakşı etip unda kıldığan işler buluş lazım diyen Peygamber Aleyhisselam şunda hadis var dep başla okuydu misal. Biz ne için kılmayımız onu? Araplar dabudun baxın çağan boz biz duptattan burun çelip özü şehir kısak buluverdi. Fakat bunu çektin aşırı atması lazım. Yani yaman haletke yetkizmesi lazım. Normal oynap o şehvani ya ki bunda halette bulmasın o halkı insanlık halıda Uygur medeniyetini namayan kılan halette bunda oynaşının özü bunda nakşılarını çeliş, nakşılarını eğitiş, müziklerini çeliş bu özü nahiyette doğru bir nesi. Millet nimbel örtürdü, nimbel devam kıldı diye vaxtda milletin devam kılışı öz medeniyeti ile devam kıldı. Ben palan milletin dep koyuş o milletin devam kılışının asası olmaydı. Milletin devam kılışı fakat şu milletniki medeniyet yani özü nakşı müzik deyimiz, yemek içmek deyimiz, öy tutuş deyimiz, öy yasaş deyimiz mesela, kiyim keçek deyimiz, örp adet deyimiz. Muşun hemisi medeniyet sahası kirdi ve onun üstünde tarih var. Tarihini biliş lazım. Ötkende şu sahada biraz gekkan bulduk. Her bir insanın uyda
Şərqi Türkistan tarixi Qur'oni Karimning ostida bo'lishi lozim. Şərqi Türkistanga munosabatli, ya'ni Uyg'urlarga munosabatli butun tarixlar ham o'zi Mahmud Qashqari, Yusuf Asojevning kitoblaricha uyimizda bo'lishi lozim. Shu kitoblarning o'zini qadrlashimiz lozim. O'zimizniki tarix madaniyatimizni avlodlarimizga yaxshi bildirishimiz lozim. Avlodlarimiz u vaqt qilib qolsin, ota-onalar bilmaslik hozir. Palani xandonliq Uyg'urlarning desa, nurg'un odamlar bilmaydi misol. Uyg'urlarning xandonligini nurg'unlarni bilmaydi. Shuning uchun bu yerda bu jamiyatning o'zini, jamiyatda tarix, madaniyat, urf-odat hamma narsa mavjud bo'lish lozim. Bir Uyg'ur jamiyatida bu narsa tirik bo'lish lozim. Masalan, Qozog'istonda hamma narsa, naqshi musiqa deymiz, Uyg'urlarning butun urf-odat, madaniyatlari namoyon bo'lyapti vatandaglar misolda. Vatandagidek u darajaga yetmasmi, ammo ashunga yaqin holatda ayndaq ketyapti. Ya'ni Uyg'urlar har yerda o'zining Uyg'urligi bilan yashay lozim. O millatning o'zi, o odamlarni ota-ona bo'lgan odam, voya kelibdik, Turkiyaga kelibdik. Turkiyada mana shu dönerni yeb yashayveraylik demasdan, uyda pat-pat lag'man pololni etib, bolaga uni yugizish lozim. Uning o'zi bolaga o'z madaniyatining o'zini singdirganlik hisoblanadi. Masalan. Shuning uchun bu yerda bu nihoyatda muhim bir narsa. Yana tarix, hozir tarix og'zimizdan chiqib qoldi. Tarixdanmi Uyg'urlar jiq nasibasini olmoqliq. Tarixni o'qiymiz esa, Payg'ambar alayhisolamning siratda Payg'ambar alayhisolam tarixini o'qib olgan, arab tarixini o'qib olgan. Tamamda uni o'qi. Lekin sen birinchi o'z tarixingni bilish lozim. Nurg'un odamlar bor. Sutq Bug'roxonning oldidagi tarixni bilmaymiz deydi. Nima o'qishni hojati yo'q deydi. Ular u ajdodlarning bizga keragi yo'q deydi. Nima uchun? U kafir. Kafir olsa, uningki dini o'ziga ve cezasını öz çekidi. Öz tadıdı. Senin ne işin var onun? Ama sen şunundan tıkıldın. Sen onu kandak, mesela İbrahim Aleyhisselam sen kafirkense, ben senin atı demeyim de özünük atısını tenip ketken bir iş var mı Kur'an-ı Kerim'de? Kur'an'ın özü deydi. Ve in cahadake ela en tüşrike bi ma leysleke bihi ilmun fela tutihuma ve sahibuma fi dünya ma'rufa deydi. Sör Lokman'da. Eğer ata-ana seni yama işki buğurgan bolsa, onun ki yama işkelliğini sen bilgendekin onu bilsen onu kımma deydi. Onu kımma. Lekin sen ata-anan öyle yaxşı öt deydi. Aşu ola taqul uffillahuma degan ayetning özümü sen o iman keltirgan mümin ata-anan olsa onun deme degan gap yo'q edi. Ata-anan mayli o kafir olsun, mayli Yahud Nasara olsun, sen mümin ol. O kim bo'lishdan qat'iy nazar, qas din, qas mazhabdagi inson bo'lishdan qat'iy nazar, o'zining ata-onasi bo'ldi ekan, uningga deb o'zi uningga sen bundaq deyishingga bo'lmaydi. Ya'ni ata-onaga haqorat qilish, ata-onaga o'zi ata-onaniki nima ko'nglini bearab qiladigan so'zlarni qilish bu san to'g'ri bo'lmaydi degan. Qilishing bo'lmaydi. Shuning uchun bu yerda bu yuqorqi oyatlar degandek sen mümin bu edip lekin bütün insaniyet karşı turduğun. Hatta ata-ana urug' tuqqanlarini tatib hamsi qarshi turadigan bundaq ishning o'zi bu Qur'oni Karim chekilgan eng cho'ng cheklimning birisi bu bir jinoyat. Masalan, vatanda bo'lgan ishlarni biz bilamiz. Birisi bir dinni qabul qiliqliq bir zamonlarda o'z vaqtida aroqni ichib o'tgan bir inson dinni qabul qildim deb men o'zi musulmon bo'ldim deylik, uningdan o'zi xotinni palanat ishlamaysiz deylik, ota-onasini urug' tuqqanlarini ishlamaysiz deylik, ashundaq o'zi hatta onu bir dastan tamoq yemaydigan bo'liqliq, ota-onasi bergan narsani olmaydigan bo'liqliq, mushundaq qilib ota-ona urug' tuqqanlarga, xotin bolalariga zulm qilgan bunday insonlar nihoyat jiq bo'lib ketdi bizni vatanda. Sen o dini qabul qilgan bo'lsang, sen o'zing qabul qilding, ishini qilaver. Ammo u qabul o sening qabul qilmagan bo'lsa, u o'ziniki qabul qilgan bo'yicha o'zining ishini qilaversin, sening nima ishing bor uni bilan? U vatan millatni satmaganlar bo'lsa, u xoinlik bo'lmagan bo'lsa, sen uningga hech qanday o'z boshqa gapni qilishing hojat yo'q. Ammo faqat to'g'rini so'zlab qo'yish xolos. Agar sen to'g'rini bilgan bo'lsang, u sening u qilayotgan ishingdan u to'g'rini bilganligingdan hech bir o'zi shafimi yo'q degan gap.
Aşında qilgan insonniki hech qanday to'g'ri bildi deb hisoblashga bo'lmaydi uni. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda bu jamiyat tarixining o'zidami cho'ng o'zi Qur'oni Karim deydi. Bu tarixni burunqilarning ish harakatini Qur'oni Karim bayon qilishda ibrat elinglar deydi. Biz buni nurg'unlarga o'gindigan narsalar bor. Hattoki u ota-bobolarimiz bu islom dinida bo'lmagan bo'lsa-mu, ammo yaxshi bir ishlarni qilgan shunday ishlarimi bor. Biz o'ginishga tegishli bo'lgan. Sen o'zi iymon keltirib qo'yib lekin butun ishingning o'zi to'g'ri bo'lib ketgan bir yeringmi yo'q. Zoti bizniki biz musulmon bo'ldik degandan keyin ishimizniki qancha to'g'ri bo'lmaganligini hozircha bilyapmiz-ku. Agar to'g'ri bo'lgan bo'lsa vatanimizda yashaydik. To'g'ri bo'lmaganligi uchun qo'ngimizga tepib kelib mana xalqning o'zida yashayapmiz. Shuning o'zi yetarli bizga. Shuning uchun biz o'zimizniki tarixini, jamiyatimizni qanday taraqqi qildirish, qanday etmenish haqida Qur'oni Karimning tushirilish maqsadlarining birisi mana mush sohada buning o'zini yaxshi bilishimiz lozim. Yani til jihatdimi shunday. Yani tilning o'zidami nurg'un sohalarning o'zida arab tili o'qisa o'zi yaxshi bo'ladigan. Buni nurg'un odamlar o'ylaydi. Bu arabligi o'chmanlik paydo qilgan deydi. Arablar hech qanday ishim yo'q meniki. Lekin sen bu yerdagi narsani nima degan vaqtda bütün til o'xshash bir narsa deb bilishing kerak. Mesela Tevrat o'z vaqtida ibroniy til tushibdi-ki. O vaqtda o ibroniy til nima bo'ldi endi shu vaqtda? Demek bu yerdagi narsa, masalan, Injilning o'zi aramiy til tushibdi. Bu nim Qur'on arabcha til tushibdi. Ham sen bu tillarning o'zida sen Qur'on buni tushganligi uchun arabchaning o'zini Yahudlar atil tushgan uchun uning o'zini ulug'lab turg'ashma, payg'ambar qaysi millatdan chiqqan bo'lsa, Alloh taolo shu millatning tilida u narsani tushirgan. Chunki u payg'ambar u yerdagi insonlarga uni yetkazish kerak. Yetkazish uchun uni bilish kerak. Shuning uchun u bila oladigan narsa o'z tilida tushgan narsa bo'lishi lozim. U sababdan uni shu tilda tushirgan. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, agar o'z Uyg'urlarning ichidan bir payg'ambar chiqqan bo'lsa, u kitobni Alloh taolo Uyg'ur tushirgan bo'lgan bo'ladi. Shu vaqtda u Uyg'ur tili nihoyat ulug' til demdi vaqtida unday emas. Shuning uchun bu yer dunyodagi hamma til o'xshash, ammo bu yerdagi masala nima degan vaqtida tilni bir tildan yana bir tilning o'zini ulug' hisoblash orqali buni bunday qilmaslik Qur'oni Karimdagi bu til sohasidagi mantiqning o'zini bu sohadagi o'zi prinsipining o'zini yaxshi tushunish lozim. Ya'ni butun tilning o'xshash ekanligi, Uyg'ur tilimi boshqa hech qanday bir tildan qoldigan bir yerining yo'q ekanligi, bu go'zal bir til ekanligi, buni taraqqi qildirish, buni davomlashtirishning nihoyat muhim ekanligi, bu millatniki davomlashishniki asos ekanligining o'zini yaxshi bilishimiz lozim. Ya'ni bir millatniki yo'q bo'lishi nimadan boshlandi? Tilning yo'q bo'lishidan boshlandi. Agar sen tilingni yo'qotsang, asta-asta u yo'q bo'ladi degan gap. Shuning uchun bu yerda biz o'zimizdan boshlab toki avlodlarimizgachilik o'zi bu nimaning o'zini tilni yaxshi bildirishimiz bu nihoyat muhim narsa. Yana ittifoqlik. Bu shu Qur'oni Karimning tushirilish maqsadlariniki birisi ittifoq sohasida. İttifaqning o'zimi bizda faqat musulmonlar yoki iymon etgan mu'minlarning o'zi ittifoqlashish degan bir narsa davomli shu nima qilib kelgan. Shunday bir narsa bozor silinib kelgan. Ammo Qur'oni Karim degan vaqt Qur'oni Karimda hech bir dindagi insonlarga ittifoqlashsa bo'lmaydi degan bir narsa yo'q. Qur'oni Karimning o'zida kofirlar bilan anda ittifoqlashmang degan yerlarning o'zi nima desa, kofirlar sizlarga suiqasd qilyapti, alavil birlashmang deb ogohlantirgan narsa. Agar suiqasd qilmagan bo'lsa, ular bilan birlashib ishni birga olib borsa, bo'laverganligini ko'rsatadi. Ya'ni bundan nima bo'ldi degan vaqtda biz vatanni ozod qilish uchun hech bir zaman bir iymon etgan insonlarni asos qilish. Bu o'zi nima emas. Bir e'tiqodni asos qilishga hech qanday bu kerak emas degan gap. E'tiqodni asos qilish bo'lmaydi degan gap. Qanday e'tiqodni bo'lishni qat'iy nazar Sharq Turkistonliklar bo'lsa, boy degan o'xshash
vatan millatga xiyonat qilgan bir xoinli bo'lmasa, u mayli haroqkash bo'lsin, mayli besh namoz bo'lsin, mayli kim bo'lishini qat'iy nazar, u odamniki Sharq Turkiston uchun, Sharq Turkistonning ozodligi uchun, Sharq Turkistondagi xalqining erkinligi uchun kurash qilish vazifasining borlig'ini his qildirish va shuning uchun kurash qilishga haydashchilik qilish va shu kurash sipiga tortib akirish u vazifa degan gap. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda biz ittifoqlikning o'zini diniy ittifoqlik, ya'ni diniy ittifoqlikni e'tiqodiy ittifoqlikning o'zini asos qilib olib, u yerda bizning e'tiqodimizga o'xshamaydigan e'tiqoddagi insonlarning o'zini sirtga chiqarib o'tish orqali millatni yoki Sharq Turkiston xalqining o'zini bo'lish bu intayin cho'ng jinoyat mana shu aytgan vaqtida. U Sharq Turkistonning ozodlikqa urilgan bir palta, yiltizga urilgan bir palta bo'ldi shu vaqtda. Shuning uchun bu yerda biz o'zi e'tiqodni asos qilmasdan xalqni asos qilishimiz. Ya'ni Sharq Turkiston xalqining asos qilishimiz, Sharq Turkiston xalqining birligining o'zini, barliq Sharq Turkiston xalqining bir ekanligini va shularniki qandaq e'tiqod, qaysi mazhab yoki qaysi millat bo'lishini qat'iy nazar faqat Xitoyning sirtidagi butun Sharq Turkiston xalqining birlashishi va Sharq Turkistonni ozod qilish vazifasining borlig'ini his qildirish va shu vazifani ustiga og'izish bu nihoyatda muhim bir masala. Shuning uchun bu yerdagi birlik bu Qur'oni Karimning tushirilishidagi maqsadniki birisi, ya'ni birliknikini ta'min etishda din, ya'ni e'tiqodni asos qilmasdan xalqni asos qilish bu Qur'oni Karimdagi o'zi birlikka qo'ygan prinsip bu. Biz davlatchilik haqida yuqori to'xtalgan to'q. Yana shu davlatchilikka kelgan vaqtda islom davlati, shariat davlati, islom amirligi, ya'ni nima deydik, ish qilib nurg'unlagan ashundaq o'zi narsalarni o'ttirib qo'yayotgan qarindoshlarimiz bor. Tamam, islom davlati deganning o'zini to'g'ri tushuna olsak, u yomon go'zal bir narsa. Misol, islom deganning o'zimi tinchlik barpo qilish degan gap. Tinchlik barpo qilish uchun Qur'oni Karimda islomning prinsiplari, ya'ni qancha yuz dona prinsip bo'lsa, shuning hammasining o'zini hammasiga bo'ysungan vaqtda bir islomiy bir jamiyat barpo bo'lgan bo'ladi. U alomat, ya'ni go'zal bir jamiyat bo'lgan bo'ladi. Bundaq bir jamiyatni barpo qilish bu har bir odamniki orzu istagi. Ammo bu yerda iymon etgan bir insonlarniki yashaydigan jamiyati degan bu yerga akib olish bu nihoyat xato bir narsa. Yani Peygamber biz sünnetçi deydi aşı insanlar. Sünnetçi aslında biz bu yerda. Sünnetçi aslında biz hakiki sünnetçiler. Peygamber aleyhisselam Allah Teala ko'rsatgan sünnet, yani yol orqali qurgan davlat qandaq davlatdi degan vaqtida bütün e'tiqod, yani har qandaq e'tiqodli insonlar adolat ostida barobar yashash huquqiga ega bo'lish. Bundan iborat bir jamiyat barpo qilish. Mana bu islomiy bir jamiyat degan gap. Agar biz yani davlat quramiz desak, yani shunday bir davlat qursak, hozirgi vaqtda bu butun dunyo qabul qila oladigan bir jamiyat bo'ldi. Yani hozirgi bu Julani Ahmet el-Shara demdiki, yani boshqa nimasi. Aşı adamning o'zi hozir qurgan davlatning o'zini nurg'un qarindoshlarning o'zi undan rozi bo'lmay islom davlati quramiga desak, andaq qurdi. Mana bu yerda bu gapning o'zi suvchilashdi. G'arbliklardan qo'rqib mushni qildi deb o'zi deylik. U odamni bir narsani bilib, o narsani quruq. Nima uchun degan vaqtda insonni e'tiqod jihati bir tal e'tiqodga akilishning o'zi hamma insonni mush e'tiqodga kelsa deb uni ishontirib, uni akilish tamoman mumkin emas ish ekanligini Allah Teala bayon qiliqlik biz yuqorida uni dedik. Uning uchun har insonning e'tiqodi o'ziga, har inson boshqa insonning e'tiqodini bano qilib, uning dushmanlik paydo qilmasdan o'rtaq o'z insonlik nuqtasida birga yashashdan iborat insonlik jamiyati barpo qilish. Bu islomning tub maqsadi ekanligining o'zini u odam biliklik misol. Shuning uchun biz bu yerda davlat qurgan vaqtda har qanday e'tiqod bo'lishini qat'iy nazar Sharq Turkiston xalqi mayli ming xil e'tiqodi bo'lsin, nima qanday e'tiqod bo'lishiga qat'iy nazar davlat ma'murlari uning e'tiqodiga hech qanday o'zi
daxil tariz qilmaslik va o e'tiqodning o'zini jamiyatda dushmanlashishning banasi qilishga yo'l qo'ymaslik. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu haqda ayet var. Hatta la takuna fitnetun ve yakuna dinu kulluhu lillah degan ayetning o'zida diniy qarshilik men madinda sen adinda onun için sen benim düşmanım deydigan qarshilik tugab bütün din Allah bilan o adamning orasidagi narsaga aylangan qadar siz kurash qilinglar degan ayetni asos qilib turib bundaq o'zi qurgan bir jamiyat bo'ldi. Biz mi ashundaq bir jamiyatni qura olsak, ashundaq bir o'zi davlatni qura olsak, dunyodagi eng demokratik shundaq bir davlat bo'lgan bo'ladi. Bu vaqt butun dunyodagi insonlar uni qabul qila oladi degan gap. Bu Allah o'zi Qur'oni Karimni tushirishdagi eng tüp g'oyaning o'zi shu. Qur'oni Karimning g'oyasi mana shu yani. Mana aytgan vaqtida. Shuning uchun biz Qur'oni Karimning ichidagi, ya'ni Qur'oni Karimning tushirilish sababi maqsadniki, ya'ni bir qismi ni o'tirib qo'ygan bo'ldik. Hozir o'zi soat qancha bo'lib ketdi? Hozir o'zi qancha bu 2 soat bo'lib qoldimi? 2 saat bo'ladi. Yaman jiq so'zlab ketdik. Bu kichkinani 1 soatli to'yib ketamiz degan. Bu Qur'oni Karimni tushirishdagi g'oya, maqsadlarning o'zini har bir diniy olim o tushirishdi maqsad nima deb uning o'zini dunyodagi maqsadni birinchi tushunish lozim. Dunyodagi maqsadning o'zini o hal qilib olgandan keyin oxiratdagi maqsad ash dunyodagi maqsad bilan hal bo'ladi. Yani dunyoda biz her ishni, yani e'tiqoddan tortib qilgan so'z harakatlarimizning hammasini Qur'oni Karimga to'g'rilab turib to'g'ri qilsak, o jannatni orzu qilmasak ham jannat keladi yani. Jannat faqat Alloh taolaning buyruqqa to'g'ri itoat qilish bilan qo'lga keladigan narsa. Jannatni orzu qilish bilan qo'lga kelmaydi. Uning o'zi Qur'oni Karimdagi prinsiplarga amal qilish bilan qo'lga keladigan narsa. Shuning uchun biz bu vaqtda nihoyat yaxshi o'ylashimiz lozim. Olimlarimiz buningga o'zi yaxshi ahamiyat verishi, yaxshi tushunishi lozim yani. Xo'sh. Hozir endi 1 saat 48 minut o'tibdi meni. Beni shundoq tushunishga tirishdilarmi? Shu Allohning Qur'oni Karimni nozil qilishdagi sabablari, Qur'onning nozil qilinish maqsadi shu. Allohning Qur'onda bizga degan bo'yicha masalan tushuntirishga tirishdilar. Ammo bizning haq shu olimlar qanday o'rgatildi, qanday tushunilgan, qanday o'rgatilgan bularning kallasi, mingisi qanday yuyilgan desa, bu tushungili olmaydigan kitob degashga o mingni Allah eng isil bu nozil qilinish maqsadi eng isil maqsad bilan tushirilgan bo'lsa-ma, o foyda qilmaydigan gapda. To'g'ri. Zodi bu tushungili olmaydigan kitob. Ondan keyin arabcha bilmasang nima qilolmaysan. Arabcha bilganlarim hattochi. O'tganda bir qancha yil burun o'sha bizga qarshi bir program qildimki, o'sha Hidoyat Araslan degan Amerikada Washingtonda yashaydigan bola olmuş shu. Shu bola masalan vatanda tug'ildim, ne tug'ildim bilmayman, Avstraliyada yashag'lar, İstanbulda yashag'lar, Amerikaga berag'lar masalan shu. Aşında İngiliz degani sudak biladi shu. Aşında holatdagi bola hamda. Lekin uningki kallasi shu geleneksel an'anaviy islom bo'yicha. Masalan bizningki bizga aloqador yoki Qur'onga aloqador so'zlangan narsalar bo'lsa, hatto bular degan murtad, bular shu o'limga loyiq kishilar degan gapni anglab qoldim-ku 31 yerda. Shu bola bilan yiliqi Abu Bakr Damollam deb bir damollasi varmiz, shu bek cho'ng biladigan. İkisi program qildi bular. Program qilgandan keyin şeyde sordu-da, Abu Bakr Damollam qarasa degan ajoyib sakal deganmi bor, kiyim kechaklarimi, do'ppa qarasangiz milliycha shu. Shunda yaxshi, shunda chiroyli, salobatli bir odam. Nurg'un uzun yil o'qib ekan, arab tilini biladigan shu. Shu Arslan qarindishimiz sordi-da bundan. Ustozim. Agar Payg'ambar alayhisalom bu dunyoga kelsa, qaytadan tirilib qabrisidan uchun. Sizlar undan nima deb so'ralar? Bir tilaklari bormi desa,
Qaysi yo'l to'g'ri? Ashuni deb bersa debdi. Ashuni so'rayman deyapti shu. Ona videoni tepib yine o'zlari unutib qolgan bo'lsa ko'rib chiqsa bo'ladi shu. Aşı gapni qildi endi. Tamam. Arab tilini bildigan, nurg'un tafsirni o'qigan, hadis desa zada shu Qur'on bilan teng ko'rilgan, Qur'onni hadissiz tushungila olmaydi deydigan shu ustozlarni shularchi. Hem aşı adamning degan gapi shu bo'lsa hamda shu boshqa xalqdan nima kutimiz hamda shu. Onun uchun bizniki boy deyotganimiz nima degan vaqtida Qur'onni o'qish yetarli bo'lmaydi. Bilish va bilish uningga ya qoid amal qilish lozim. Yana bu yerda Qur'onda har bir prinsipni, har bir o'zi amr bil ma'ruf nahy anil munkarni Qur'oni Karimda ko'rgan vaqtida u o'zi shuni amal qilyaptamdi, qilmayaptamdi. Uni o'zini jinga selish lozim. Bayatni uni deb o'tdik. Uni jinga selib o'ziniki shu ishda xato taraf tutib qolgan bo'lsa to'g'ri, to'xtab turaman. Men xato taraf tutib qo'yibman va to'g'risi ma'kan va mangay deyamasa u odam u vaqtda u o'qigan narsasi hech qanday o'zi ahamiyatga ega bo'lmaydi degan gap. Shuning uchun bu yerdagi masala o'qib qo'yish emas, bilib qo'yish emas, o'qish, bilish va amal qilish. Bu narsa nihoyatda muhim. Shunga bu yerda ba'zi vaqtda bu qarindoshlarimizning ba'zilarining ismi chiqib qoladi. Qarindoshlarimiz bizni kechirsin. Ammo biz o'zimizniki e'tiqodiga azroq o'xshamagan odamni ko'rib qolsak, uni kesh jahannamga haydab turib olmay, osh odamlar biz bilan program qilib baqsin. Biz bilan program qilib baqsin. Din sohasi bizning savolni qo'ysin, biz onun savolni qo'yaylik. O vaqtda masalan bizning nurg'unlagan bilmagan yerlarimiz bo'lishi mumkin. Agar bilmagan yerimiz bo'lsa, u qarindoshlarimiz uni o'zini o'tirib qo'ysa, biz uni o'rganib olamiz misol. Balkim u qarindoshlarimizning bilmagan yeri bo'lishi mumkin. Biz uni bilgan bo'lsak, biz o'tirib qo'ysak, u qarindoshlarimiz bilib oladi. Shunday qilish orqali jamiyatda bu bilim shunday taraqqi qilgan narsa. Asla u yerda men degan hammani bilib ketdim. U men bilmaydigan hech nima qolmadi endi. Deb o'zini anda degan odam asl dunyoda hech nima bilmaydigan odam. Shuning uchun bu yerda o'zimizni bilarman solmasligimiz lozim. Davomli biz bir o'rgan nima o'quvchi qatorida bo'lish nima o'zimizni ashla hisoblashimiz lozim. Asla o'z o'qib bo'ldim men, bilib bo'ldim, u nimati o deydigan mandaq kelib qolsak, shu nimati men degan dinni bilimi juma o bilib bo'ldim degan odam dinni bilmaydigan odamning o'zi shu. Sen bilmagan nurg'un narsalar bu yerda. Misol. Eğer aşıda bilip boğan boğsa aşı soğanı sormaydı da. Elbette. Aşığımda bir soğanı sorman da aşı yapını kıldı da digendin ki bir yerdik asıl sahip ne de benim hazır kelam kelgen derse bayatımı dedim bu. Kur'an'a işlenmesi için Allah'ın ki Kur'an'ın nazıl kışkı sebep nimelerini şununla İtaat, boy, onun iman keltürmeyle gider mesela. Doğru. O Kur'an bize doğruya başlanmaydı. Hadis bulmaz bir kere. Diğerinin kilam baştalam sonun beşi lay gitip kalgandıkin. Hem de onun ayığının ki kelkün bulap serik su ladagat ayına binası bulap ahırı şu. Eple gitti de o kelkün. Şu doğru. Şunda yap hem de maksat o adamın ne kılışamaz. Acaba diğerlik için devatıma ismini görmedi şu. Bu olmasa hep özet hep izin kürep baksoladı. Aşu ustazlarıma aşu Araslan kardeşimizme üze kaydedin oyunlu baksoladı. Bizim gibi bütün şart baksoladı demiş. Çünkü o biznikine emas, şu Kur'an sahasida izleyotgan bütün ustazligini tinishsa, o biznikini tinishab qo'ysin bo'pti. Boshqalarnikini tinishab ko'rgandan keyin ki o adamın özü to'xtab turay deb o'ylangan bo'ldi. Ammo uni hech qanday o'ylanmaylikin, shu men shu burun degan gapning o'zi Payg'ambar alayhisalom rost shu gap deganmi demaganmi u bir masala. Uni ustiga uni degan bo'lsa-mu shu vaqtdagi jamiyat, shu vaqtdagi ahvol qaratadigan narsa. Sen uning o'zini Payg'ambar alayhisalom shu narsani hozirgi zamonda hayot bo'lsa shuni endi qayta demdi ya Qur'onning shu oyatiga asoslanib turib hozir jamiyatga loyiq gap qilamdi desa u gapniki
Qayaga tava gap keldi, shu yerda chiqadi misol. Shuning uchun bu yerdagi payg'ambar alayhisalom bir Arab madaniyatining ichida o'sgan bir odam, Arab jamiyatida o'sgan bir odam, unda bo'lgandagi shu Arab jamiyati, Arab madaniyatining ichidagi masalalarni hal qilgan bir odam. Uni o'zini Uyg'ur madaniyati, Uyg'ur jamiyatiga kelgan vaqtida u tamoman o'zgartirgan gap. Shuning uchun Uyg'ur jamiyatidagi, Uyg'ur madaniyatining ichidagi masalalarni hal qilish kelgan vaqtida Arab madaniyatiga sep emas, Arab madaniyatini hal qilgan shu prinsipqa payg'ambar Arab madaniyatini selib hal qilgan shu yerlik prinsipni akib turib Uyg'ur madaniyatini shuningga sep turib hal qilgan vaqtda Uyg'ur madaniyatining ichidagi masala hal bo'ldi. Sen u Arab madaniyatini o'rnak qilish butlay xato. Misolda hech qanday bir madaniyat yoki bir urf-odat, ya'ni bir millatning madaniyat urf-odatiga o'rnak bo'lolmaydi. Ve faqat prinsip o'rnak bo'ladi degan gap. Prinsip asos bo'ladi. Yani shuning uchun biz Qur'oni Karimda o'zgarmaydigan qiyomat qoyim bo'lguchilik biz hech qanday o'zgarmaydigan universal narsa bu nima degan vaqtda biz boshdan oyoq deb kelgan narsa nima? Prinsip bu yerda. Nizam yana. Mana shu vaqtda Tamam. ya tuzum yoki olmaydi. Bu narsa hargiz o'zgarmaydi. Ammo bu Qur'oni Karimning ichida Musa alayhisalom, İsa alayhisalom, payg'ambar alayhisalom qilgan ishlarning hammasi bir jamiyatda bir millatning ichida qilingan ish bo'lganligi uchun u ish shu jamiyat shu millatning ichida qilingan bir narsa shu millatniki jamiyatidagi masalalarni hal qilgan bir masala bo'lib chiqadi. Shuning uchun bu yerdagi narsa o'tgan payg'ambar alayhisalom haqida to'xtalgan vaqtda u payg'ambar alayhisalomniki butun olamga payg'ambarlik qilgan bir ishi yo'q. Biz buning o'zini u chiqdidik. Payg'ambar alayhisalom shu Arab yerim orlida Makka Madina uning atrofidagi insonlarga payg'ambarlik qilib shu yerda vazifa o'tadi. Uniki vazifa shu yerda tamom bo'ldi. Zaten Qur'oni Karimdami nimalqi Ummul Qura uning atrofidagi insonlarni ogohlantirish uchun sana nim qildik degan oyat bor. Yani bu yerda o'zi ota-onasiga hech qanday ogohlantirish kelmagan bir insonlarni ogohlantirish chiqib evatdigan suriyasindagi bu oyatlar bor. Biz oyatlarni dalil keltiryapmiz bu yerda. Endi Qur'on payg'ambar shu insonlarni ogohlantirgan narsa, ya'ni risolat bizga yetib keldi yani. Bu yerdagi narsa nima degan vaqtda u payg'ambar alayhisalomning shu jamiyat qilgan ishi emas, bizniki o'rnak olgan narsamiz. Faqat biz jamiyatimizdagi masalani shu Qur'oni Karimning ichidagi prinsip sep turib hal qilish masalasi bor bu yerda. Shuning uchun bu yerdagi Qur'oni Karim tushunilib olmaydi emas, Qur'oni Karimga masalani tatbiqlash usulini bilmaslikdan bo'layotgan narsa bu. Qur'oni Karimdagi ichidagi prinsipni topolmaganligi uchun bo'layotgan ish bu. Qur'oni Karimning ichida har bir masaladagi prinsipni bilgan vaqtda u insonga u payg'ambarning yana bir odamning qilgan ishini hech qanday nemis qolmaydi. Faqat uni ibrat elish qismi qolib qoladi. Qolgan hech qanday bir tarafini bizga nemis hech qanday ahamiyat qolmaydi. Faqat prinsip masalani sep hal qilishlar bizga yeterli bo'ldi degan gap. Tamam. Allah razı olsun. Hazır bir minut kaldı. 2 saat olup gidiğinga. Başka sual bines bo'lmasa Ahmetcan programını tügesek bulamı ya? Ustasının yapma tügedek için. Tügedi. Ahmetcan. Mening boshqa qo'shimcha qilgan narsam yo'q. Savolmi so'ralash tegishli deb qarasak, bütün savollar javoblandichu shu bugungi temaga aloqador va hatto temadan sirtig'imcha chiqib ketdik. Shu vaqt uzrab 2 soat ish kutib qoldi. 2 saat temalardan vodudga aloqador mazmunlarga biroz kirishib ketdi. Shuning bilan uzrab kutib qoldi. Shu men yana uzarsam yana uzrab ketadi. Tamam ondan olsa. Kaderlik. Ustaz Allah razı olsun. Kaderlik yarımdaşlar. Davuz bugünkü Kur'an'da Nezer programımızdaki 93. sanmışer tügedi. Allah'ın izgâ olmanat. Rahmet. Selamun aleyküm. Ve rahmetullahi berekatuhu.